Ketken tamamla müzakeresi götürdü. Ula gaplaş vaptırıp keyin. Sizi eşitli iş kovazınız bu. Bugün 16-noyabr biz Chirchiq shahridanmiz. Fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Chirchiq tumanlar aro sudi binosi yonidamiz. Agar saytimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, Xalq ta'lim vazirligi va Qobil Do'stov o'rtasidagi sud jarayonlari haqida ma'lumotlar, reportajlar berib boryapmiz. O'tgan gal sud jarayoni vaqtincha to'xtatilgan edi. Buni sababi bor. Yana bir bor qaytarish bo'lsa deb eslatib o'taman. Mana shu sud jarayonlarida Qobil Do'stov va uning jamoasi, ya'ni advokatlar jamoasi mana shu sudga raislik qilayotgan sudyaga ishonchsizlik bildirgan va prokurorga ham ishonchsizlik bildirgan, ya'ni ularning faoliyatiga, ularning shaffofligiga, xolisligiga shubha bildirib, ularni rad qilish haqida iltimosnoma kiritgan edi. Bugun mana shu iltimosnoma sud raisi tomonidan qanday qabul qilingani va bu boradagi qaror qanday ekanligi haqida, demak, o'qib eshitiriladi. Bugun biz ana shu maqsadda Chirchiq shahriga keldik. Biz bilan birga bo'lsangiz, jarayonlarni birgalikda kuzatasiz. Demak, ketdik. O'tiringlar. Avvalambor assalomu alaykum. Sud majlisi ochiq deb e'lon qilinadi. Demak, da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligini Do'stov Qobilga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi fuqarolik ishi yuzasidan keltirilgan raddiya ko'rib chiqiladi. Raddiya, demak, advokat Davletov tomonidan keltirilgan. Sud majlisi kotibasi, sud majlisida qaysi taraflardan ishtirok etishyapti? Kimlar bor? Da'vogar, javobgar sud tili, advokatlar Safiyeva Go'zal, Davletov Umid, Jo'rayev Azam, Cho'ptala Fozilov yo'q kelmadilar. Demak, Murtadusov Fozilov nimaga kelmadilar? Shaxsiy ishlari bilan ozgina ishga qoldi, yo'lda qoldi. Ularni ishtirokisiz hozir qurilishiga qarshiligingiz yo'qmi? Yo'q, qarshiligim yo'q. Qarshiligingiz yo'q bo'lsa, demak, advokat Davletov tomonidan keltirilgan va bu raddiyaga qo'shilgan advokat Fozilov va javobgar Do'stov tomonidan qo'shilaman degan imzo bilan yozilgan ariza ko'rib chiqiladi. Ariza sud raisi Abduvahobov raisligida Rixsiyevaning kotibligida ko'riladi. Da'vogar taraf ariza bilan tanishganmisizlar? Sayfiyev va Sayfiyev va Asrofovlar tanishgansizlar. Demak, o'tiringlar. Ariza o'qib eshitiriladi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlararo sudi raisiga advokat Davletov tomonidan ariza. Meni sudya Uralovaning xolisligiga shubham borligi, ular tomonidan ish bir tomonlama olib borilayotganligi asosli iltimosnomani rad qilinishi, mutaxassis shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar to'liqmasligiga qarab so'roq o'tkazishi, ish bo'yicha muhim bo'lgan ish asosiy mutaxassislarini chaqirtirmasdan, malaka ma'lumotlarini olmasdan qonun ustuvorligini ta'minlagan uchun sudya Uralovaga raddiya bildiraman. Raddiyaga, demak, Qobil Do'stov va advokat Fozilovlar imzolaganlar. Endi shu raddiya ko'rilishi jarayonida ish bo'yicha faqat raddiya, ish mazmunan men tomonimdan ko'rilmaydi. Bildirilgan raddiyaga e'tirozlar va berilgan arizani quvvatlash-quvvatlamasligi haqidagi masalani hal qilamiz xolos. O'shaning uchun sizlardan sud majlisi tartibiga rioya qilgan holda berilgan savollarga javob berib,
e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, qo'linglarni ko'tarib, nima ruxsat so'ragan holda sud majlisini tartib qoidalariga rioya qilishlaringni talab qilaman. Kelishdikmi? Agar kelishgan bo'lsak, Davletov, o'rningizdan turing. Berilgan raddiya arizangizni quvvatlaysizmi? Bu arizangizga qo'shimchalaringiz bormi? Bundan tashqari mana bu yerda shoshma-shoshalik bilan qisqacha qilib yozilgan raddiya bildirish to'g'risidagi arizalar. Sud tomonidan dastlab kamida 4 ta mutaxassis chaqirib so'roq qilish masalasi hal qilingan edi. Holat yuzasidan ma'lumot berilgan. Lekin nimagadir bitta mutaxassis bilan cheklanish to'g'risida o'zlari qabul qilgan qaroriga qarama-qarshi bitta qaror qabul qildi. O'sha holatlar bizda shubha uyg'otishni boshladi. Shu sababli men raddiya bildirdim. Qolgan holatlarni arizamda to'liq tayyor qilingan. Keltirilgan asoslaringiz raddiya uchun asos bo'la oladimi? Albatta. Chunki men keltirgan asosda ertaga sudda qabul qilishi mumkin bo'lgan qarorga juda katta ta'sir o'tkazadigan holatlar. Shunday hisoblaysiz. Xo'p, o'tiring. Do'stov raddiyaga qo'shilaman degan ekansiz. Sud yo'qolishligi va prokuratura yo'qolishligini sud ekspertiza tayinlashi va u yerga nomutaxassis, noprofessional odamlarni jalb qilib va ularni nima deydi sudda qo'llab-quvvatlashini his qildim. Shuning uchun prokurorga va keyin advokatim tarafidan sudga bildirilgan e'tirozga qo'llab-quvvatladim. Qo'shimchangiz yo'qmi? Qo'shimcha agar boshqa sudya bo'lganda berardim, ya'ni oldingi sudyaga qatnashganda qo'shimchalarim bor edi bitta, lekin hozir yo'q, raddiyangizga qo'shimcha yo'q. Ish materiallari mazmunan hal qilmayapmiz, men boshidan aytdim. Shuning uchun agar raddiya masalasi bo'yicha boshqa bir qo'shimchangiz bo'lsa, yo'q, raddiya masalasida men advokatim nima yozgan bo'lsa, unga qo'shimcha bo'ladi. Xo'p, advokat Jo'rayev bormi? Raddiya qo'llab-quvvatlaymiz. Kollegiyam so'rovlar aytib o'tdi. Ancha muncha kengaytirishimiz mumkin bu holat bo'lsa. Lekin holat o'zi bo'yicha hammamiz tushunarli o'sha chunki hozir bitta protsesdan qatnashib kelyapman. Oldingi protsesdan biri bu bo'yicha bo'lgan holatlarni ko'rib chiqdim. Hozir birinchi o'rinda o'sha ekspertni boshqasini chaqirtirmaslik chunki ekspert o'zini haq huquqini biladi, haqlarini biladi, huquqlarini majburiyatlari. Bundan tashqari sud majlisida ko'rgazma berayotgan ekspert o'z majburiyatlari bo'yicha va o'z huquqlari bo'yicha haqiqatda amalga oshirilishi kerak bo'lgan tushuntirishlari bo'yicha ma'lumotlar so'ralganda faqatgina 3 varaqda yozilgan, 2.5 varaqda yozilgan hujjatni ko'rsatib, oddiygina ko'rgazmalarini yozib berganlar, boshqa ko'rgazma bermaydimi degan asosiy yo'nalishga o'tib olindi va shundan keyingina bu raddiya kelib chiqishiga asos bo'ldi. Shuning uchun qo'llab-quvvatlayman. Xo'p, qo'llab-quvvatlaysiz. Xo'p, birinchidan, sudlar to'g'risidagi qonun 69-1 moddasiga ko'ra sudlarda ishlarning taqsimlanishi aynan shu ishda manfaatdor bo'lgan sudyalarni o'z ish yurituvidagi ishlarni olishini istisno etish maqsadida avtomatlashtirilgan axborot tizimidan foydalangan holda taqsimlanadi. Ikkinchidan, Fuqarolik protsessual kodeksiga ko'ra ishda raislik etuvchi ishni, ya'ni sud majlisini boshqarib boradi, ishni har tomonlama ko'rishni va xolisona ish holatlarini aniqlashni ta'minlaydi va ishga aloqasi bo'lmagan hamma narsani chekadi. Shuningdek, bizga ma'lumki, Fuqarolik protsessual kodeksining 1-chi moddasiga ko'ra sudyaga rad qilish asoslari ko'rsatib o'tilgan. Mazkur holatda
Yani quyidagi vajlarimni ko'raman, sizga rad deb berishniga hech qanday asos yo'q deb hisoblayman. Chunki 4 ta holatdan 3 ta holatni, ya'ni aynan shu ishga taqsimlashni axborotlashtirilgan, avtomatlashtirilgan axborot tizimidan foydalangan holda taqsimlanishi Qoraqalpog'iston protsessual kodeksida keltirilgan 3 ta asosni o'z o'rnidan yo'qqa chiqaradi. 4-chi asosga keladigan bo'lsak, demak, javobgar tarafda sudyani xolisligi bo'yicha xolisligiga va beg'araz ishni olib borayotganligiga shubha tug'diradigan, gumon qilinadigan hech qanday bir dalil isbot yo'q. Ularni javobgar tarafning iddaosi faqat gumon va taxminga asoslangan. Shu sababli hamda Qoraqalpog'iston protsessual kodeksida talablarga ko'ra ishda taraflar o'zlarini protsessual huquqlaridan insofli ravishda foydalanishlari kerak. Shu yuqoridagi barcha fikrlarimni kelib chiqqan holda mazkur sudya raddiyani qanoatlantirishni rad etishimiz kerak. Sudni rad etishi asosiy deb hisoblayman. Birinchidan, mana shu jarayonimiz 6 ta jarayon davomida to'liq qancha sud bo'lgan bo'lsa, hammasida javobgar tomonga har qanday imkoniyat yaratib berildi. Balki da'vogarda ko'proq asos bor edi, rad etish to'g'risida. Lekin biz bu narsadan foydalanmaganmiz, chunki sudni xolislikka hech qachon bizga shubha bo'lmadi, to'g'ri. Ko'proq eshitishganlar, bularning iltimoslarini qanoatlantirdi. Birinchidan ekspertiza belgilash o'zini ham bizga asos qilsak bo'ladi, lekin qilmadik. Qo'shilgan savollariga bular kiritgan iltimosnomani asosiga qabul qilishdi, lekin biz hech qanaqasi beraqmadik. Shuning uchun bizni rad qilish uchun hech qanaqa asos ko'rmadik deb hisoblaymiz. Shuning uchun iltimosnoma rad qilish kerak. Xo'p, endi mana hozir da'vogar tarafimizdan 3 ta holat bitta kompyuter orqali ish hujjatini sudyaga tushishi bilan munosabat bildirildi. Xo'p, kompyuter tomonidan sudyaga kelib tushdi degani bu hammasi bu 3 ta holat bo'yicha sudyaga raddiya bildirish mumkin emas degan ma'noni keltirib chiqarmaydi. Biz sud protsessida kelib chiqqan holatdan, ya'ni o'zimizni asosiy vajlarimizni ko'rsatgan holatda sudga nisbatan raddiya bildiryapmiz. Shu sababli bizani raddiyamizni qanoatlantirishingizni so'raymiz. Raddiya bildirish tomonlarini o'qitdim. Bundan hop. Jo'rayev. Buni ham boshqa qo'shimcha yo'qmi? Yo'q, hozircha qo'shimcha. Qanoatlantirishni so'raymiz. Do'stim. Yo'q, boshqa qo'shimcha yo'qmi? Hop. Sayfiyeva. Yana qo'shimcha yo'qmi? Yo'q, qo'shimcha. Asror. Hop. Sud keltirilgan raddiyani hal qilish uchun maslahat xonasiga chiqadi. Shu yerda. Hakazani berib turibdi. O'zbekiston Respublikasida xalq ta'limi korrupsiya, rastarat, davlat mulkini talon-toroj qilish bo'yicha birinchi o'rinda turibsiz-da. Ya'ni xoinmisiz, sizlar xafa bo'lasizlar, va? 2-4 bor. Mana hujjat turibdi, mana ko'rdingiz. Bitta narsada, agar bizlarni ham sochim, mana sizga ham agar shunaqa qilsam, desangiz men xafa bo'lmasdim. Shunaqa deb o'tirgan vaqtim, so'rasam, qo'ying, lekin sen ana qilsan, o'tish kerak, sani o'ldirish kerak degan gapni gapirsa-da. O'ldirish kerak degan. Sizni ochib, yo'q, unaqa gap bo'lgan yo'q. O'ldirish kerak degan. Siz shunday. Yaqinroq turib, shunaqa narsalar gapirmaydi. Do'st, ismingiz esimdan chiqdi. Xurshid. Xurshidjon Markazov, Xurshidjon. Avvalambor tashkilotdan xursandman. Xurshidjon. Mana shu hozir o'zingiz aytayotgan gapingiz bor-ku. Shuni amaldagi qonunlarimiz bor. Shu gapirayotgan gapingiz. Amaldagi qonunlarimizga bunday qilmoslar ko'rdingizmi, qaysi qo'shnisi sifatida? Qaysi gapim? Men hozir mana gapirgan gaplaringizda. Hozir bu oxirgi 3 ta 4 ta jumla ishlatdingiz-ku. Bu dedi, bu dedi deb Bobojonni. Endi. Chunki
o'shalarni shu qonunga ham moslashtirib ko'rdim. Kecha biz umidikam bilan sab qonunga moslashtirib ko'rdik debdi bitta holatdan. Qancha-qancha. E sizning holatlaringizga. Biz yuristmiz-da, kollegamiz. Sudya, prokuror, advokat qonunni bir xil o'qiydi. Uch xil o'qmaymiz. Mau gapni agarda qonunga soladigan bo'lsak, bu fuqarolik sudda ko'riladigan ish emas-da. Bu jinoiy elementga bog'liq, ma'muriy sudda ko'riladi. Xo'p, hozir 150-ga 5-modda ko'rish kerak bo'lgan narsa, lekin unaqa bo'lmayapti. Hozir endi prosta bizni nima bunaqada fuqarolik sudga shu narsa yozib berdi. Bizga haqqiga berish so'raladi. Biz uni jinoiy yoki boshqa narsa nima, prokuratura o'tiribdi, prokuratura o'zi xohlasa javob beradi. Mayli, Moliya vazirligi bilan, o'sha Moliya vazirligi bilan shotli palata o'zini chiqargan. Bayonotiga raddiya bersin, mana raddiya beradi. Undan qilmaydi, normal gapirib o'tirgan vaqtda. Yo'q, vazirlik aytyapman-da. Nima qildi? Vaqtiga yo'q. Yo'q, mana shu siz o'zingiz qo'ygan postni ko'rdingizmi oxirgi mana? Shotli palata haftalik vazirlik auditorlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tekshirish degan narsa ko'rdingizmi? Xo'p, mana qo'lda hujjat turibdi. Biz o'zimiz birinchi o'rinda turibmiz, poraxo'rlik, korrupsiya, davlat mulkini talon-taroj qilish bo'yicha. Nimani resurslaysiz? Nuqtai nazar. Bu xiyonat emasmi? Sizlar noto'g'ri. Xurshidjon, mana men xursand bo'lardim siz o'rningizda. Nima degandachi, xo'p, men hal qilishib e'tibor qaratmagan biror bir masalalarimni ko'tarib hal qilib chiqishdi. Sal e'tibor qiling. Naborot kamchiliklar bo'lsa, olib kelinglar menga. Yana keyin kelsizda oldingi yo'l bu. Nechtasini berdim, qimmatni mana shu sud protsess boshlangan mana deb. Uzr, lekin ana shu joyda siz sudda ham yolg'on ko'rsatma berdingiz. Hozir ham yolg'on gapirasiz. To'g'rimi? Rostmi? Men Telegramda turib sizga yuborganim. O'qituvchilar davlatdan. Menda ham xuddi buyruq qilganim. Menda ham xuddi sizni rahmat, chertiga ham rahmat yetkazib qo'ying degan sabshelar turibdi. Shuning uchun unaqa gapni gapirdim. Yo, rahmat dedim. O'sha narsani qarasangiz. Nimaga bunaqa deysiz? Muammo hal bo'lmadi degan yo'q. Qanaqasiga? Yo, muammo hal bo'lmadi. Direktor o'rinbosarini bo'shatgan bo'lsa, rayon olib chora ko'ringanmiz. Hammasini ish qilgan. Yo, sizga men 3-ta fakt tashladim. Siz rahmat deb aytdingiz. Yo'q. Ha, bittasi uchun rahmat dedim. Bittasi uchun emas, ikkitasi uchun turibdi mana. Aka, ikkala ochib turibdi hali. Yo'q, qo'yinglar, bunaqa qilmanglar. Menga xohlasangiz daje nimalari ham bor. Endi faqat meni aytsam xalqni bermanglar, xalq aytsin. Yo'q, siz aytganingiz uchun faqat qobildo'st nimadir desa, keyin xalq. Qobildo'st bitta bir og'iz gap gapirgani uchun emas, qobildo'st o'zi nimani hal qilib beryapti-da? Hozir siz agitatsiya. Mana sizni hozir mana bittasini sizni aytdim hozir. Ta'lim vazirligi maktabga 6 yoshli bolalarga qabul qilinadigan bo'lsa pulni qilmoqchi bo'ldi. Bo'ldi. Va boshqa hududda yo'q, mayli, fikrlashyapmiz. Siz hozir bitta narsada. Yo'q, men gapni tugatmadim-da, qarang. Bir-birimiz eshitdik, iltimos. Biroq gapni tugataman, bo'ldi. Yo'q. Mana qarang. Men shunchaki yo'q. Bir og'iz, so'rayman, gapni tugamas, gapni tugatganingiz xolasiz, javob bermayman. Lekin o'sha paytda o'zida ham 6 yosh bo'lmagan, 6 yoshli bo'lganlar pul to'laydi deb anaqa chiqdi va boshqa hududga agar borib o'quvchi o'qiydigan bo'lsa maktabga, bunga ham pul to'lab turib o'qiydi, ya'ni qabul qilinadi maktabga degan narsa chiqdi. Afsuski, jamoatchilik, jurnalistlar bunga qattiq qarshilik ko'rsatgandan keyin bu qabul qilinmadi. O'shanda men haftaning vazirligi ochiq-ochiq savol berganman. Sherzod Shermatov, bu narsa 41-konstitutsiyadagi 41-moddaga zid emasmi deganman. Javob berolmagan.
Endi mana qarang, xoin degan so'zda aytyapti, davlatga qarshi, dinga qarshi, mana shunday kollektivga, boshqa narsalarga qarshi xiyonatkor yoki bo'lmasa muttaham, mana shunaqa narsalarga nisbatan xoinlik so'zi ishlatiladi deyapti. A, davlat tomonidan konstitutsiyaga qarshi boryapti-ku o'sha payt, xalq ta'limi vaziri. Endi shuncha aytmoqchimanki, sal bag'rikeng bo'lish kerak-da, tanqidlarni bu darajada qabul qilish kerak emas-da. Tanqid degan narsa bilan haqorat farqi bor. Xoin so'z aralashtirmang. Shuning uchun so'zni aytayapman. Xoin degan so'z haqoratmi? Agarda xuddi o'shanaqa kontent sizga nisbatan ketgan biz, menga misol uchun xalq ta'limi vazirligi ishlaydigan nisbatda, men o'zimga qabul qilganman. Mani xoin degan. Men nima uchun xoin bo'lishim kerak? Va o'zgarishlar birinchi sutdan, ikkinchi sutdan ko'rsatib berganman. Qayerga ishlarimizda nimalar qilyapmiz, nima ishlab amalga oshirilyapti. Uzr bu narsani ko'rmasdan, hatto bir nima ish qilmayotganini bilmasdan turib, bilmay turib Mana qo'shimcha gaplarni gapirish. Qaray, Qobil do'stim aytganki, yaxshi qilayotgan ishlari ham bor degan jumlani ishlatgan. Ha, yo'q. Bittadan fikr bor. Bering, Abduqodir. Bular haqiqatdan ish qilyapti. Himoya qilinmayapti desak, to'g'ri, noqonsiz. Bu tarafini men qo'llab-quvvatlayman haqiqatdan. Lekin bitta savol bor-da o'rtada. Bizning bolalarimiz ta'lim maskanlarida, ya'ni biz qanaqa tarbiya olgan bo'lsak, o'sha ta'limda shu narsa bizning hayotimizda targ'ib qiladi-da, vijdonan bu narsa. Endi qarangki, 2019-2020 yilda hisoboti bo'yicha, mana 2009 bilan 2020 ni olaylik. Hisoboti bo'yicha ularni rahbarlar yangi tayinlanyapti-da, buni davrida 2.5 barobarga davlat mulkini talon-toroj qilish, korrupsiya oshyapti. Bu endi yana respublikada nominatsiyada turibdi, shu birinchilikda o'qiyapti. Ta'lim. Endi xoinsizlar deyishga asosimiz bormi? Qo'limizda yana hujjatimiz, faktlarimiz bor. Boshqa ishlarni rad qilmayapmiz. Ikkinchidan eng alamlisi bizni respublika bo'yicha birinchi o'rinda turgan korrupsiya bo'yicha, talon-toroj qilish bo'yicha birinchi o'rinda turgan bir tizimga bolalarimizni berib o'qityapmiz. Bulardan qanaqa bolalar chiqadi? Ana savol. Sizga kerak emas, ana chiroyli maktablar qurib bergan. Agarda chiroyli maktab qurib berish kerak emas deb o'zingiz gapirdingiz, maqsadli maktablarni qancha? Yo'q, maqsad sizga asos qilib dedik, to'xta. Endi mana gapiringiz. Mana shuncha narsa aniqlandi. 2018-2019-yilda mana shuncha pul aniqlandi dedingiz. Siz sababini so'rang, o'sha nima uchun bo'lganligini. Shotni palata bilan birgalikda hisob palatasi bilan gaplashilgan. Biz tozalashimiz kerak, albir ko'tarishimiz kerak deb mana vazir o'zlari bizani o'rinbosarlar bo'lishganda katta komanda tashab hamma viloyatga tashlagan, tushunasizmi? Ilgari bu narsa hech qachon sochib qarasangiz, 5 milliard, 2 milliard topilgan narsa biz hammasini ko'tardik, o'zimiz topganmiz, tushunasizmi? Biz auditorlar borib ishlagan bo'lsa, pastga tushib har bitta narsani holatni aniqlashgan. Albatta yaxshi narsa emas bu, bizlarga shu narsa ko'targan. Yo'q, xoinlik agar o'sha ana o'sha jinoyat qilgan odamlar xoin bo'ladi. Ama şu an ettim ben. Ben şunu ettim. Ben bir tarafını karıyorum. Ben kuruştayken koyun dedim. Yok. Şimdi ben hangi nesbattan tekeceğim. Ben koyun tutacağım. Havadayken. Mana o'tgan safar ham Qobilda ochiq-ochiq aytib yubordi-da hammani oldida. A prezidentdan nechta rahbarlar, nechta nafasini xoin degan, xiyonatchi degan, falon degan, piston degan. A nimaga prezidentni bo'lmasa sudga bermaydi hech kim? Qonun ikki xil ishlaydimi? Ikki xil ishlaydimi degan. Son uchun. Men ham xoin bo'lganimda sudga bermasdim. Sudga da'vo qilmasam hech qachon yo tushundim. Derek chekimizga sal o'zgartirib, shu savolingizni sal o'zgartirib, agar shu gapni qabul qilmasdi, prezidentimiz aytganda ular ham sudga beradi. Bemas. Bemas. Endi qiziq savol, qiziq kelyapti-da, bitta
bitta joyga qolmaydi-da u. Yo'q, qaroq u ham bo'lmaydi. Agar prezidentimiz gapirganda maqolada yozardi, juda to'g'ri ta'kidladilar. Mana shu narsa bo'lgan deb ko'rsatdi. Siyosatlashmaydi-da, mana shu davlat qilib chiqqanda, lekin aka baribir. Mana filolog sifatida aytayapman. Yaxshi bo'ladi, xudo xolisa ta'lim. Aka, yo'q, mana maqsadingiz nima? Nima? Biz yaxshi tomondan anaqamiz, to'g'risi. Mana xurishdagi g'izoroqlar, mana nima bo'ladi, xudo xolisa. Bu aqlda qilish. Adliya bo'yicha gaplaringizda qonunlikim sochan asosiy yo'q. Bu da nima qilamiz? Unga ungacha ma'lumot. Qurishdagi qurishdagi mana fikrim bo'yicha o'zini bo'lmadi. O'g'rilarga gapiryapman. Ko'zini bir yozib bering shu narsani. Nima deb gapirishlarini iltimos. Juda chiroyli. Bu yerga ekspertdan shuni gapirtirdingizmi? Opam ishlaydi, iltimos. Iltimos, opam ishlaydi, men savol berdim. Siz javob. Nima xohlaysiz? Nima xohlaysiz? Nima deydi, bevosita ta'lim vazirligi xodimlari, masalan, o'zingiz gapingizdan kelib chiqib ketdingiz. Siz mana shu yerda hozir aytyapsiz, shunday osmonda. Majlisdan tashqarida gapiryapsiz. Men vazirga nisbatan, ta'lim tizimining xodimlariga nisbatan gapirmadim buni deyapsiz, to'g'rimi? Nega shu narsani siz tayyormasiz, ommani oldiga chiqib gapirishga? Men ommaga aytyapman. Kim bilsa. Men oldim sifatida hurmat qilaman deb necha marta intervyu berdim, to'g'rimi? Ko'zini bir bitta kecha Qobijon bilan ancha kelib o'tirib gaplashdik-da. Hozir mana savol beryapsiz-ku, nimaga? O'sha bo'yicha ikkita savolim bor-da. Kecha qabul bo'lmadi. Prosta Qobijon bilan gaplashdik. O'sha ikkita savolimizga oydinlik kiritaylik, undan keyin javob bersa bo'lmasa. Nima deysiz, Qobijon? Yo'q, mayli, sizlar nima desangiz shu. Men bitta savol bersam mayli shu yerda. Agar sudda bermoqchimiz bu savolingizni yo hozirmi? Yo'q, men sudda berdim. Hozir mendan bitta juda qiziq yana bitta savol tug'ilyapti-da. Xoinlik faqatdan kasbga, o'sha xizmatga nisbatan xiyonat qilishda, buni oldida aybdorlik bir qanaqadir elementlari ko'rinish jihatidan inobatga oladigan bo'lsak, men sizlarga xalq ta'limi vazirligiga savol. Nimaga xalq ta'limi vazirligini mana shu darajaga olib kelib tashlagan odamni o'z mas'uliyatiga yengil qaraganligi bo'yicha sudga bermayapsizlar haligacha? Yo'q. Kinoyatovni. Ulug'bek Kinoyatovni. O'zlaring mana xalqni vazirni o'zi ham aytadi. Mana men vazir bo'lishimdan oldin qo'pol qilib aytganda tiqib tashlagan edi hamma joyga deydi. Qo'pol qilib aytganda. Shunaqa so'zni ko'p ishlatiladi. Unaqa edi, bunaqa bo'lib ketgan deydi. Asosiy sudga berish kerak bo'lgan odam o'z uku. Agar mantiqan, adolat nuqtai nazaridan qarasak, nimaga sen bunaqa tashlagansan? Sudlar ochib tashlab, masalalarni o'qilib, buqilib, bo'yinni qo'yib tashlash kerak-ku. Ular YouTube'da murojaat qilmadilar. Ular ham. Bu odamni misol uchun qilgan qabul qilgan qarorlari ustida hozir misol uchun qabul qilgan, qabul qilmagan qarorlar bor-da. Misol uchun tizimga e'tibor qilinmaganligan bo'lishi mumkin. Mojib qaysidir sohagacha pastga tushib bormagan bo'lishi mumkin. Yoki pul bo'lmaganligi mumkin. Vazir o'zi ko'targan bo'lishi mumkin. Endi oldin holatni bilamiz-da, rostini. Bu xalq ta'limi vaziri Shermatov kelgandan keyin yaralgan yoki Inoyatov kelgandan keyin yaralgan muammolar emas-da, tushunasizlarmi? Bu prezident o'zi ham gapirganda bu 30 yillik emas bu. Lekin aka, mana bitta sistemni masalada, mana oldin 9 yillik o'qigan, 3 yillik bizda kollejda tizim bo'lgan. O'sha mablag' haqiqatda maktabga ketadigan mablag' kollejga ketgan. Endi bu narsani qanaqa qilib kim ayblaysiz bu narsani? Shunda endi bu tizim yangilanmoqda, tizimni o'zgarishlar bo'lyapti-da. Shu narsani ko'rib bilish ham bitta qobiliyatda. Sizlar ham shu narsani ko'rishlaringiz kerak. Mavjudda o'zgartirish bo'lyapti, mavjudda yaxshilik bo'lyapti, mavjudda kamchilik bo'lyapti. Kamchilikka e'tibor qil deyish kerak. Lekin mana bu qilib chiqarib, faqat so'kib, salomat bo'lmoqqa bo'lsa salomat. Bunaqa bo'lmaydi. Men oldin ham birinchi sudda ham, ikkinchi sudda ham qancha sud bo'lgan bo'lsa, do'st kerak ekanman. Siz murojaat qildingiz bizga. Taklifim bor, e'tirozim bor, shikoyatim bor deb. Har birta fuqaroni o'zining huquqi bor, to'g'rimi? Murojaat qilishi mumkin. Keladi xalq ta'limi vazirligi keladi. Tak, mavjuding noto'g'ri. Mavjudni o'zgartirasan yoki bo'lmasa unga olib ketadi. Yaxshi bo'lmaydi. Biz ishlaymiz, mana sochi shuncha sizlarni blogerlar ham, jurnalistlar ham bor. Hammasini ishlaydi. Muhtaram, bitta narsaga murojaat qilmagan deydi. Qobiljon, deputat Qobiljon. To'g'ri.
Az bana taklifini açarsınız da şahsen Halktan'ın vazirliğini... Hakan Halktan'ın vazirliğini uzunca borup taklifimde bu boyunca yazgan makalalarını vergen mi? Rol marta cevap kaytarmıyor. Rol marta menge cevap vermeyen. Lekin fakat siz, sizge taşı veren boşa taklifini, uzun muhtuçu işlegen mi? Surkandarada, Şurçı'da. En rasva sınıf davomati bo'lgan, en bir formasi yok, tarbiyat juda og'ir bo'lgan bolalarni davomatini ham 1 yillik, 1 yarim yil ichida en yaxshi namuna sinfga aylantirganman. Va shuni qanday qilib aylantirganim bo'yicha maqola yozib, taklif qilib Xalqaro vazirligiga berganman. Biror marta javob bo'lmagan. Ha? Sherzod Chermatov kelgandan keyin 2 marta maqola yozib berdim. O'zidan 1 yillik bo'lgan. Ana shu anaqa bo'yicha ham pulni men. Xohlasangiz tashab beraman, juda dolzarb, zo'r interfaolus bilan dars o'tish. Siz maqola yozganmisiz yoki murojaat yozganmisiz? Maqola ham yozganman, taklif ham berib o'ziga tashab kelganman. Ha? Kimga berganligimni ham topib beraman, xohlasangiz. Hozir lekin va'dalar hozir ishlayaptimi yo'q bilmayman. Ha, Hozir bu yerda eng katta kelib chiqilayotgan ixtilof izohi lug'at bo'yicha so'zning ma'nosiga amal qilinmayotganligida, ya'ni bu haqorat konstitutsiya sifatida so'z bu so'z ishlatilmasligi haqida ketyapti. Qoyin so'zi. Konstitutsiya haqorat so'zi sifatida ishlatilmaydi. O'zimni kanalimga ham qo'ygan. Birinchi siz qo'ygansiz-ku o'zi. Haqorat yoki tuhmat yo'q deysizmi? Tuhmat? Haqorat yoki tuhmat. Siz qarang, bitta narsani ozgina tan oling. Bitta kontekstda ichidagi narsani aytib, gapirib, o'shani ilib olyapsiz-da, umumiy mazmunda takrorlangan, bir-birini to'ldirgan fikrlarni eshitdingizmi? Men hammasini yaxshi eshitdim. Bundan tashqari boshqa turlarni ham eshitdim. Yaxshi ham bizlar faqat bitta video murojaat bilan cheklanyapmiz-da, bitta narsani o'tib olaylik. Bu yerda javob beramiz tomonidan chiqargan boshqa videolar bu. Bu yerda undan ham qattiqroq gaplar ishlatilgan, qattiqroq narsalar ko'tarilgan. Yo'q, mayli. Qaray aka. Boyagi savol qilib bilasiz, haqorat fabrika bormi? Aka, haqorat emas. Mutaxassisdan so'rab keldim, 1600. Siz faqat bitta so'z qoyin degan so'zni olmang. Boshqa so'zni ham. Aka, mana boyagi so'z. Aka, Doniyor aka to'laganimdan. Doniyor aka, yangi deputatman, Jahongir to'laganim. Mana savol, mana o'zingiz aytib turibsiz. O'zingiz aytib turibsiz. Mana do'st bola aytib turibdiki, men ta'lim sohasida aynan o'sha xiyonat qilayotgan shaxslarga tarafib aytganman deyapti-da. Siz bu yoqdan aytib turibsiz, bu menga tegyapti deb turibdi-da. Endi menda savol uyg'ondi-da shu yerda. Xolis shaxsiy fikrim, uzr. Siz menga tegyapti deyapsiz, siz xoinlik qilgansiz. Nima uchun sizga tegyapti? Bu siz aynan to'xtang. Eshitdim oxirigacha. Oxirigacha eshiting. Siz meni iltimos. Mana oxirigacha eshiting. Oxirigacha to'liq sizga eshitdim. Mana qarang. Endi murojaatida men necha marta ko'rgan bo'lsam, bironta shaxsi nomini, ismini, familiyasini kiritib etmagan. Misol uchun sizni familiyangizni ham kiritmagan, lekin siz deb turibsiz, menga deb do'stim deb turibdi. Aynan xiyonat qilayotgan shaxslarga nisbatan. Siz nima uchun o'zingizga olasiz? Siz xiyonat qildingizmi ta'lim? Sizga yana bir narsani aytaman, aka, keyin sizni eshitaman. Qara, yo'q, mana yana bir narsa. Sizga ta'sir etaman, haqiqatan shu ishni xalqimizga olmaydi. Qarang, qarang, mana bular o'zi ham aytayotdiki, do'stim aytayotdiki, bitta. Bu yutuqlar o'zimizniki deb. Videoda ko'rgan bo'lsangiz. Bu degani, ya'ni yutuqlarimiz bor degani. Buni bildirib o'tib ketyapti. Siz shu mashina narsalarga ahamiyat qo'yingiz, shu menga sizga nega tegayotganligini sababini ayting. Mana do'stlik turib, xiyonat qilayotgan shaxsligi. Endi bitta narsa, men sizga qanaqa sabab aytayman. Birinchidan siz yaxshilab video murojaat yaxshilab ko'ring. Ko'rdim. Xalq ta'lim tizimi to'g'risida gapirilgan, xalq ta'lim tizimi deganda o'sha aytilgan 700 ming dollar tushdi. Shunaqa. Yo'q, unaqa qilmang siz. Aka, to'xtang, o'sha videoda 700 mingta odam xiyonatkor degan joyi bormi? Zo'ri, sizlar uje anaqa. Unaqa joyi yo'q. Mana qirqta ber bular qarab ketasizlar-da, sizlar gapirgan mazmunga qarang. Savolim o'sha mazmun haqida gap ketyapti. To'g'ri savol. To'g'ri savol. Mana do'st, o'zimga nima
Ben hıyanat kıyan mansaptor şahsına ki karate etkenmen de. Siz uysun için cevap verin, hem uçun cevap verin. Ona kadar değil mi? Bu da kanca cevap verin. Uysun için ki götürmek. Onu onun tarafı var, ben onu haberim Şu narsani xalq ta'lim vaziri qilmoqchi bo'ldi, jamoatchilik qarshi chiqqandan keyin bu narsa to'xtatildi. A bu konstitutsiyaga qarshi chiqilyapti. Xalqda noroziligi sababchi bo'lyapti. O'sha xoin degan so'zni elementlariga sababchi bo'lyapti-ku bu. Kimga loyiha haqida o'ylamaydi. O'sha loyihani gapiryapti. Xalq ta'lim vazirligidan bu narsa loyiha chiqqanmi? Vazirlik yoki mahkamadan? Çünkü briefingde vazirlik vazir aytdi ki men Amerikadan qaysir chet davlatida dedi, mana shunaqa loyihani anaqa qildi, shu bo'yicha javob bermoqchiman degan. Demak, vazirlik bu loyihani ishlab chiqqanmi yo mahkama? Yo'q. Hozir agarda yana o'tgan yilgi narsalarni kavlaydigan. Yo'q, kavlashdan emas gap. Chiqqandan keyin daje 2 hafta o'tmasdan bekor bo'lgan bilasiz, xabar bor-a? Sababini ham bilasiz-ku. Butun jamoatchilik qattiq anaqa qildi unga. Hozir o'sha briefingda bor mi dedingiz? O'sha briefingda ham bor mi dedingiz? Qaysi birida? Men yo'q. Aynan shu masala bo'yicha javob bergan briefingda vazir. Bitta narsa. O'shan bir ko'ring aka. Ko'ring qancha katta bir qarshilik bo'lganini ko'rasiz. Yaqin savol. Ota-onalar ham qarshilik qilgan, jurnalistlar ham juda qattiq savol berdi. To'rt ta pulli maktab bor. Aslida hammasi qo'mirsinizgacha. Ha? Undan xabaring yo'q. Nega ta'limga chaqirishgan biz ham? Men bolam shu to'qigan. Lekin olganman o'tdan bolamni. Çünkü juda ham ko'p jarohatlar tushgan, keyin olganimizda keyin olib ketishgan sizni. Ministerstvoga olib borishgan. Rostda narsa bor, ministerstvoga olib borishgan. Hozir ham pora qo'yib davolab beryapti. Chunki ta'limimizning natijasi bor ekan, deydi. Yana opa, aslida pulni qo'yishgan. Rostda qiziq bo'lgan. Shartnoma asosida, shartnoma asosida kastaga borib Keyin mana hozir 700 mingta hozir ham himoya qilyapmiz, chunki ularga ham narsa tegib ketyapti deyapsiz-ku, bitta narsa. Ta'limda, qonunda yoki masalan shunday ta'lim berish, farda ham aniq narsalar o'tiladi-ku, to'g'rimi? Osmondan olib berilmaydi darsliklarda ham. Ya'ni o'qituvchi boyadan bir umuman yo'q manbani kiritsa sudlanishi mumkin yoki bo'lsa ta'lim berishni chetlashtirishi mumkin. Noto'g'ri ta'lim va noto'g'ri ma'lumot tiqildi deb, to'g'rimi? Demak, ta'lim tizimi ta'lim aniq prinsiplarga asoslangan bo'lishi kerak. Aslida 700 mingta xodim deyapsiz. Hozirning o'zida ham necha mingta, nechta odam poraxo'rlik bilan yoki boshqa narsalar bilan aynan direktor yoki bo'lsa o'qituvchi yoki bo'lsa o'sha rayonni, avlodni boshqalar tushyapti bu narsani. Aslida 700 mingta deb ularni ham himoya qilyapsizlar. Qanaqa bu yerda umuman noaniqlik, sizlarda aniq bir belgilab olingan chegara yo'qligi ko'rinib qolyapti-ku. Qanaqa chegara bo'lishi kerak? Bu yerda umumiy ma'noda 700 ming deyishga haqlaring yo'qligi haqida aytyapman. Endi haqqimiz bor, chunki qoyillar yo'q, siz ularni himoya qilayotgan bo'lasiz. Endi bitta narsa, endi ular agarda jinoiy ish bo'lgan bo'lsa, biz ham o'zimiz beramiz. Ko'rgan bo'lsangiz mana, qoplam aytdi, shuncha kamchilik aniqlandi, shuncha poraxo'r, shuncha pul yilgan ekan. Bunu kim bergan? Bunu bizani o'zimiz prokuratura organlariga berganmiz, tegishli organlarga bizani o'zimiz berganmiz jinoiy ish qo'zg'atish uchun. Tushunasizmi? Tushundim. Biz o'narsani olib, ularni himoya qilib o'tirgan joyimiz yo'q. Hamma qonuniy ishlash kerak.
Bizi uşan arsanı bildik. Ama ben sıralı muhte nazar bir düşünmeyim ama bitten arsanı ispatlayış için uzlarız giyen uzlarız karşı git olsun. Bize bana parakorluğu vardı olsun. Parakorluğu bu içi işle geldiğimizde yok sanırım o için bunu parakor diye sanırım yine onu himaye yaklaştık. Bize uğurlarını himaye tekemiz yok. Bunu kaydan bilasizlar aniq nechtalar vakantlar bor, nechtalar bo'sh o'rinlar bor, boshqa bor, zalo bor. 1 milliondan yaxshisi endi. Toshkent viloyati fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlari orasida o'z binosida raisli yetuvchi sudya, sud raisi Abduvahhabova, sudya yordamchisi Rixsivaning kotibaligida advokatlar Sayfiyeva, Davletov va Jo'rayevlar ishtirokida Davogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar Dursov Qobil Ochilovichga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'vo arizasi yuzasidan qo'zg'atilgan qoralik ishi bo'yicha javobgar Dursov Qobil Ochilovichning advokati Davletov tomonidan sudya Uralovga nisbatan keltirilgan raddiya arizasini ko'rib chiqib, sud quyidagilarni aniqladi. Da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi sudga javobgar Dursov Qobil Ochilovichga nisbatan tashkilotning shan qadr qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish haqidagi arizasi bilan murojaat qilib, unda O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi uning rahbariyati, tizimidagi pedagog va xodimlar shani, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish hamda javobgar Dursov Qobilning mazkur da'vo arizasida keltirgan holatlar yuzasidan ommaviy axborot vositalari orqali raddiya berishi to'g'risidagi da'vo arizasini to'liq qanoatlantirishni so'ragan. Fuqarolik ishini ko'rilishi jarayonida javobgar Dursov Qobil Ochilovichning advokat Davletov Razliyatuvchi sudya Uralovaga raddiya berish haqida ariza bilan murojaat qilib, unda sudya Uralovaning xolisligiga shubhasi borligini, sudya tomonidan ish bir tomonlama asosli iltimosnomalarini rad qilganligini, mutaxassis shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmasligiga qaramay, so'roq o'tkazganligi, ish muhim bo'yicha muhim bo'lgan eng asosiy mutaxassislarni chaqirmasdan, malaka ma'lumotnomalarini olmasdan qonun ustuvorligini ta'minlamaganligi uchun sudya Uralovaga raddiya bildirishini bayon qilib, ushbu fuqarolik ishini boshqa sudyaga mazmunan ko'rish uchun berishni so'ragan. Sud majlisida javobgar Dursovning advokati Davletov raddiya berish haqidagi arizasini quvvatlab, sudya Uralovaning xolisligiga shubhasi borligini, chunki ular tomonidan ish bir tomonlama olib borilayotganligini, asosiy iltimosnomasi rad qilinganligi, mutaxassis shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar to'liq emasligiga qaramay, so'roq o'tkazganligi, ish bo'yicha muhim bo'lgan eng asosiy mutaxassislarni chaqirmasdan, uning malaka ma'lumotnomalarini olmasdan qonun ustuvorligini ta'minlamaganligi uchun sudya Uralovaga raddiya berganligini bildirib, ishni boshqa sudyaning ish yurituvga o'tkazishini so'radi.
Sud majlisida davomida javobgar bo'lib qabul ochilmich. Suzi Uralovaga nisbatan raddiy berish haqidagi arizani qo'llab quvvatlab, ushbu raddiyga to'liq qo'shilishini, arizani qanoatlantirishni so'radi. Sud majlisida javobgar Lusufning advokati Jo'rayev ham raddiya arizasini quvvatlab, uni qanoatlantirishni so'radi. Sud majlisida da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi ishonchli vakili Asrorov sudyani rad qilish haqidagi arizasini tan olmasdan arizani asossiz ekanligini bildirib, arizani rad qilishni va fuqarolik ishini sudya Uralov tomonidan ko'rilishiga hech qanday e'tirozi yo'qligini bildirdi. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi advokati Sayfiyeva raddiyani asossiz ekanligini bildirib, uni rad etishni so'radi. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 21-chi moddasida quyidagi hollarda sudya ishni ko'rishi mumkin emas va rad qilinishi lozim. Agar birinchi shu ish ilgari ko'rilganda sudya sifatida ishtirok etgan bo'lsa va ushbu kodeks talablariga muvofiq ishni ko'rishda takror ishtirok etishiga yo'l qo'yilmasa. Ikkinchisi, ishning natijasidan shaxsan bevosita yoki bilvosita manfaatdor bo'lsa yoxud uning xolisligi va beg'arazligiga shubha tug'diradigan boshqa holatlar mavjud bo'lsa. Uchinchi, shu ish ilgari ko'rilganda hakamlik sudining sudyasi, prokuror, ekspert, mutaxassis, tarjimon, sud majlisining kotibi, guvoh va vakil sifatida ishtirok etgan bo'lsa. To'rtinchi, taraf yoki ishda ishtirok etuvchi boshqa shaxslarning qarindoshi bo'lsa. Beshinchi, ishni ko'rayotgan hay'at tarkibiga kiruvchi sudyaning qarindoshi bo'lsa deb belgilangan. Sud taraflarining tushuntirishlarini tinglab, yuqorida qayd etilgan qonun normasi sudyani rad etish asoslari qat'iyligini e'tiborga olib, sudyani rad etishga asoslar mavjud emas deb hisoblaydi. Yuqoridagilarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 21, 24, 271, 272 moddalarini qo'llab sud ajrim qiladi. Da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar Do'stov Qobil Ochilovichga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'vo arizasi bo'yicha fuqarolik ishi yuzasidan javobgar Do'stov Qobil Ochilovichning advokati Davletovning sudya Uralovani rad qilish haqidagi arizasini qanoatlantirilmasdan qoldirilishiga. Ushbu ajrim yuzasidan alohida tartibda xususiy shikoyat va protest keltirilishi mumkin emas. Raisli etuvchi imzo. Hammamiz qonunni hurmat qilamiz, qonunga bo'ysunamiz. 21 va 24 moddalarga agar talablarga javob bergan bo'lganda ushbu raddiya qabul qilingan bo'lardi. Xayr sog' bo'ling. So'rasa bo'ladimi? Eshitdim. Bizni mana bergan shaxsan raddiya bildirish to'g'risidagi ariza yuzasidan nima uchun prokuror fikr bildirmadi? Prokuror ishtirok etishdimiz. Prokuror ishi mazmuni ko'rilayotganda ishtirok etadi, savol javob qiladi. Men faqat raddiya masalasini ko'rib chiqdim. Xayr sog' bo'ling. Biz davom etamiz. Sud bo'yicha taraflarga hech qanaqa iltimoslar eshitma qolmadi. Shuning uchun sud ishni mazmunan ko'rishni yakunlab, muzokaraga o'tadi. Bo'ldi, sud muzokaraga o'tadi. Marhamat. Muzokara uchun so'z da'vogar. Marhamat. Biz bugun asosan qaror qilish masalasi uchun tayyorlandik. Muzokaralarga tayyorgarlik ko'rishim azizlar aziz. Bugun siz Xalq ta'limi vazirligi 11 avgustda kiritgan da'vo arizasiga muvofiq javobgar tomonidan bildirilgan fikrlarni tasdiqdan topmaganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi uning rahbariyati tizimdagi pedagog va xodimlar sha'ni qadr qimmat va ishchanlik obro'sini himoya qilish hamda o'sha keltirilgan holat yuzasidan ommaviy axborot vositalari orqali raddiya berish to'g'risidagi da'vo arizasini kiritgan.
Ama şu cerrahın şu cerrahın burada, yani çözüm yaptırdı tamam şu bolada. Bize birinci ince manet olur. Altta cerrahın okuyan basa, altta cerrahın bile hareket tabi çünkü terbiyesi, aptalın vardır gibi tamamen. Daha bir işlem var görüşülüyor. İstihbaratlar var görüşülüyor ki yani yine ettik. Lakin kaysadır halatlarına bitti, halatı çöp olur. Bütün kızın çöp ketken, bütün kızın deki kadınla hamas para var, hamas hayır, hamas ona da yalan adamlar dek tanıra basış, bu hiç kimse olsa değil. Söz erkeğe basıya, söz erkeğine çekerası, bu varlığına istatik koşmuş ki. Tamam. 103 moddaga muvofiq javobgar tomonidan o'zini bildirgan fikrlarini tasdiqlab berish talab qilingan edi. Lekin mana shuncha sud jarayonida ham ko'p taqdim qilingan dalillarni ichidan asosini ham ko'rmadik, chunki nima muddati bor, murojaatdan keyinmi yoki undan oldinmi berilganligi ko'rmagan. Asosan murojaatdan keyin Telegram kanallariga kelib tushgan qanaqadir ma'lumotlar olib, mana shu asos mana shuni tasdiqlaydigan nuqtai nazar bilan kelganlarni hammamiz ko'rdik. Shuning uchun bularni taqdim qilgan o'sha murojaatlar deganlar, murojaatlar hech qaysi biri o'zining isbotini topmaganligini yana bir marta ta'kidlamoqchiman. Javobgar tomonidan asosan xususiydan umumiyga harakat qilingan. Ko'rsatishga bitta holatni ushlab olib, mana hammasi mana shunaqa deyishga, hamda butun xalq, butun jamoatchilik oldida xalq ta'limi vazirligini nafaqat obro'si, hamda balki o'zini amalga oshirayotgan ishlari hamda islohotlarini kuchga chiqarishga harakat deb hisoblasak bo'ladi. Mana javobgarimiz birinchi sud jarayonida ham, ikkinchi sud jarayonida ham aytdilarki, mana men tizimni isloh qilish uchun harakat qilganman, gapirganman. Men kimnidir ayblamoqchi emas edim, misol uchun vazir Shermatovga nisbatan bildirilmagan, bu imni xoinlarga nisbatan. Lekin o'sha kim xoin ekanligini aytilmaganligi uchun, mavhum xalq ta'limi vazirligi sifatida bildirilganligi uchun va xalq ta'limi vazirligiga nisbatan bildirilgan fikr deb qabul qilaman. Endi yana bitta jihati bordi shu joyda. Xo'p, shunchalik kuyunayotgan ekanlar javobgarimiz. Nima uchun hozirgi kungacha, mana 2018-yilchi o'zlar aytadilar, deputat bo'lgan vaqtlari, mana 2020-yil yanvarigacha men deputat bo'lganman dedi. Lekin shuncha vaqtgacha xalq ta'limi tizimi uchun birorta taklif, tanqid yoki shikoyat yoki birorta harakat, amaliy harakatlari taqdim qilinmadi. Mana sudga pachka-pachka hujjat taqdim qilganlarni ko'rsatishga harakat qildilar, bu davlat sifatida qabul qilinmasa. Lekin bir dona ham deputatlik so'rovi yoki xalq ta'limi vazirligi uni tizimi yoki o'sha Bo'stonliq tumaniga yoki xalq ta'limi bo'limiga yo'llagan birorta murojaat yoki shikoyatlarni ko'rsatmadi. Shuning uchun bu faqat omma oldida chiqib faqat negativ fikrlar bilan jamoatchilikni fikrini chalg'itishga qaratilgan deb hisoblaymiz. Bundan tashqari mana xalq ta'limi vazirligida shuncha islohotlar amalga oshirildi 2018-yildan boshlab. Mana oxirgi aytgan narsalarim, mana ta'lim to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Ta'lim to'g'risidagi qonunni umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Lekin javobgarimiz qonunda tomonidan birorta taklif kelib tushmadi. Bundan tashqari pedagog xodimlar maqomi to'g'risidagi qonun qabul qilinyapti, xabarlaringiz bo'lsa kerak. Prezidentimiz alohida tashabbuslar bilan berildi. Uni umumxalq muhokamasiga qo'ydik. Umumxalq muhokamasiga qo'ygandan keyin judayam ko'plab taklif e'tirozlar kelib tushdi. Bu qonun asosan pedagoglarni mavqeini oshirish hamda ularni amalga oshiradigan ishlarini ularga kafolatlar yaratib berish uchun qilingan. Lekin bir dona ham taklif kelib tushgan. Xo'p, bundan tashqari xabarlaringiz bor. Pedagog xodimlarni bayrami munosabati bilan prezidentimiz 30-sentyabrda murojaat bilan chiqqan edi. O'sha murojaatga muvofiq xalq ta'limi tizimini yanada isloh qilish bo'yicha alohida farmon loyihasi ham ishlab chiqdi. Farmon loyihasi ham bor. regulation.gov.uz jamoatchilik muhokamasi portaliga joylashtirildi. Mana xabarlaringiz bor, oxiri 6-noyabr kuni mazkur farmon qabul qilindi. Mazkur farmonga 2000 dan oshiq oddiy xatni
takliflere müracaatlar gelmişken. Lekin biror deyen cevaplarımız tomonidan taklif yok ki e'tiroz yok ki nima deb islohot qilish kerak degan holatni aytib azmishdan qilinmadi. Shuning uchun bu kishini tizim haqida qaraboryapman. Shuning uchun tizim yaxshi bo'lishi uchun men gapirganman degan gaplarni inobatga olmasdan shuni gaplarni asosan haqorat sifatida xalq ta'limi vazirligiga nisbatan hukumat sifatida qabul qilishni so'rayman. Yana bitta holat bor-da, endi hozir sudda oldimizga aytib o'tdik. Mana sudga bitta holat bo'yicha noto'g'ri ma'lumot kelib qoldi. Uchinchi sud jarayonida mana xalq ta'limi vazirligiga men murojaat qilganman. Murojaatimga birortasi ham javob berilmadi degan fikr bildirdi. Birinchidan o'sha gaplashgan vaqtimizda ham fuqarolar murojaatlari to'g'risida qonun talablari bor. Har bitta murojaat qanaqa qilib berilishi kerak. Taklifni, shikoyatni hammasi beriladi, o'rnatilgan tartibda. Yozmayman deyish mumkin, elektron ariza. Bu narsa ko'rib chiqiladi, qabul qilinadi, ijrosi ta'minlanadi. Lekin bunaqa tartibga rioya qilmasdan ikkita murojaat tashlanadi. Ikkita murojaat haqiqatdan holat aniqlanib, masala hal qilinadi. Bu kishi sudga kelib, yo'q, meni bergan fikrlarimni murojaatimni sizlar qabul qilmasangiz, qurbon chiqmasangiz degan yolg'on sudga ko'rsatma berdi, protokolga qo'shilgan. O'sha vaqt men protokolga qo'shib qo'yishni so'rayman deb aytgan. Xo'p. Endi ekspertiza haqida aytilgan bo'lsa, birinchidan biz ekspertizani tayinlashi o'zi asosiy yo'l deb hisoblaganmiz. Lekin ekspertiza tayinlangandan keyin biz bunga qarshilik qilmadik. Bularni bergan savollarni ham qo'shishga rozi bo'ldik. Ekspertiza xulosasi bayonnoma sifatida rasmiylashtirilgan bo'lsa ham, lekin bularni qoniqtirmadi. Hozir sudga raddiya berish asosiy sababi qilib, biz ekspertlarni, sud tomonidan ekspertni hech qanaqa asosi bo'lmay turib, uni so'roq qilindi degan vaj bilan sudga raddiya berish so'rashdi. Uzr, ekspertlarni so'roq qilishi inisiativasi javobgar tomonidan chiqqan. Shuning uchun bu sud jarayonini buzishga harakat qilamiz deb hisoblasak bo'ladi. Yana bitta holatini aytib o'tmoqchiman. Hamma so'z erkinligi, so'z erkinligi hech qachon cheklanmaydi degan nuqtai nazardan gapirishyaptida. Moderator bizda fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paket bor. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi bor. Mazkur paketni men 19-chi moddasiga o'zlarini sanman e'tiborni qaratmoqchiman. Har bir inson hech bir to'siqsiz o'z fikriga sobit bo'lish huquqiga ega. Ushbu moddaning ikkinchi bandida nazarda tutilgan huquqlardan foydalanish alohida majburiyatlar va alohida mas'uliyat yuklaydi. Bu tarzda foydalanish ayrim cheklashlar bilan bog'liq, lekin bu cheklashlar qonun bilan belgilanishi va quyidagilar uchun zarur bo'lishi lozim. A harfi. Boshqa shaxslarning huquqlari va obro'-e'tiborini hurmat qilish uchun. B davlat xavfsizligini, jamoat tartibini, aholi salomatligini yoki axloqni muhofaza etish uchun cheklanadi. Hammamizni yurist sifatida xabarimiz bor. Bizda jinoyat kodeksida ham belgilangan javobgarlik, tuhmat, yolg'on yoki haqorat uchun javobgarlik belgilangan. Ma'muriy javobgarlik bo'yicha ham javobgarlik belgilangan. Hammamiz bor. To'g'ri, xalq ta'limi vazirligi tizimida muammolar bo'lishi mumkin. Xalq ta'limi vazirligi faoliyati asosan mana shu muammolarni bartaraf etishga qaratilgan. Lekin amalga oshirilayotgan narsalarni ko'rmasdan turib, ko'rmaslikka harakat qilgan holda haqoratlash bu hech qaysi rangiga to'g'ri kelmasligi uchun sizdan mazkur da'vo arizasini to'liq qanoatlantirishni so'rayman. Yani davogar yoki javobgar tarafning da'vo bo'yicha
fikirleri, yani ispatları kaç derece düşünmeli, kaç derece asaslı, kaç derece koyucu, olarak kabul edilmiş maslahatını tutabilirsiniz. Sud devamında iş materyalleri, davalar ve cevapların gösterilmeleri, duvarların gösterilmeleri, ekspertiz prosesi, kabilerini bir asaslan yapıldı. Birinciden, Parola Kodeksinin 100. maddesinde para uzunin şanı, kadır kımmatı ve işçilik abrosu gibi bu tür gitgez uçu malumatlar yüzesinden başardı bunday malumatlarını fakat yaşayan sıkılarının hakikatke doğru gelişini ispatlay olması sud yolu bilen raddiye talep kılışka haklı ekleniği belirlep bulunduğun ve mazkur maddeye göre bu düşük talepler yüridik şahslarının şahını kadar kılmaktı ve işçilik abonosu genizde kalan sudki mavet kılışkutu ile koyduk. Cevapgar Pavel Dosov 2020-2024 günündeki içtimai tarmaklar orkali tarfatken video mavetidir. Keltirgan malumatlarının hakikatte doğru gelişip yüzesinden sudki hiç kandayı dalil isbat taqdim qilmadi. Bundan tashqari, mazkur fuqarolik ishi ko'rishning dastlabki kunlarida sud majlisida javobgar Qobil Do'stov shaxsan o'zi da'vo arizasini tan olishi, xalq ta'limi vaziriga nisbatan hurmati baland ekani, uning tizimni takomillashtirish borasidagi amalga oshirayotgan ishlarini yoqlashi hamda bu kunda xalq o'zi ko'mak berishga tayyor ekanligini bildirib o'tgan. Endi ish materiallarini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchidan fikrimi davom. Biroq keyingi sud majlislariga ommaviy axborot vositalarini jalb qilish orqali va qonunda nazarda tutilgan javobgarlikdan qutulib qolish maqsadida bob o'zi gapirgan so'zlarning isboti borligini, voqeasi uning so'zlari Xalq ta'limi vazirligiga qaratilmaganligini vaj qilib da'voni tan olmaslik vazifasiga o'tdi. Ikkinchidan, javobgarning video murojaati matnida salbiy haqiqatga to'g'ri kelmaydigan yoki shan, qadr-qimmat va obro'ga putur yetkazuvchi axborotning tarqatilishi faktini tasdiqlash maqsadida sud lingvistik ekspertizasi tayinlandi va mazkur ekspertiza hujjati xulosasi bayonnoma shaklida sudga taqdim qilindi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra Qobil Do'stovning video murojaati haqoratli so'z ishlatilganligi uchun yuridik shaxs sifatida Xalq ta'limi vazirligi rahbariyatining ishchilik obro'siga putur yetkazuvchi mazmundagi murojaat hisoblanadi. Buni ekspertiza xulosasi mazmunidan ko'rdik. Mazkur ekspertiza xulosasi sud yakunida adolatli, qonuniy va asosli qaror qabul qilish uchun yetarli deb o'ylayman. Chunki ekspertizani o'tkazishda maxsus bilimga ega bo'lgan mutaxassis, ya'ni filolog ishtirok etgan, uning xulosasi tegishli manbalarga tayanib qoldi deb. Albatta, javobgar mazkur ekspertiza xulosasini unga qonunchilikda nazarda tutilgan javobgarlik keltirib chiqarishini, mazkur xulosa asosida kelib chiqishini tushungan holda mazkur ekspertiza xulosasini rad qilishni so'ragan. Vaholanki, javobgarning video monologida ishlatilgan shu haqoratli so'zlar, yana sanab o'taman: xoin, haromxo'r, muttaham, sotqin va hokazo. Mazkur so'zlarning ma'nosi, ya'ni hammamiz o'zbek tilida gaplashamiz, o'zbek tilini mukammal bilamiz,
bu sözlerin manasını düşünüş için, video müracaatının mazmun mahiyetini düşünüş için lingüistik ekspertize ham kerak. Hammamız ki bu yaqqol ravshan bilinib ko'rinib turibdi. Bundan tashqari, to'g'ri so'z erkinligi kerak. So'z erkinligi bo'yicha barcha normativ huquq hujjatlar konstitutsiyadan tortib, barcha normativ huquq hujjatlarda so'z erkinligi tushunchasi keltirilgan. Biroq O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Millatlar Tashkilotining a'zosi. Mazkur tashkilot doirasida qabul qilingan xalqaro normalar, konvensiya va boshqa hujjatlar. Shulardan bittasi siyosiy va fuqarolik huquqlari bo'yicha xalqaro pakt. Mazkur paktda ham aynan so'z erkinligi borasida keltirilgan normalar mavjud. Hattoki shu normada ham agarda so'z erkinligi boshqa biron bir shaxsning sha'ni, qadr-qimmati, obro'siga daxl qiladigan, putur yetkazadigan bo'lsa, ma'lum cheklovlar qo'yiladi. Xuddi shunday, shu asosda Xalq ta'lim vazirligi o'zining sha'ni, qadr-qimmati va ishchilik obro'sini himoya qilish maqsadida Fuqarolik kodeksining 100-moddasiga asosan da'vo talabi bilan chiqdi. Va mazkur da'vo talabi to'g'ri qo'yilgan va asosli bo'lgan. Endi bugun bizlar boya ham kasbim aytib o'tgandik. Boshqa masalani ko'rganib kelganmiz. Muzokara so'ziga hozirchalik bildirgan fikrlarimiz shundan iborat, keyinchalik o'zlarimizga taqdim qilamiz. Xulosa qilib o'tmoqchiman. Xalq ta'lim vazirligining da'vo talablarini to'liq qanoatlantirishingizni demak, javobgardan o'zining video murojaatida keltirgan so'zlarga video murojaatiga to'liq rad berishini talab qilamiz. Ma'lum advokatim gapirib o'tdi. Advokati yo'lda o'zlar birinchi muzokara so'zlarida ko'rsatdi. Hurmatli sizlar, hurmatli javobgarlar, majlis qatnashchilari, xullas 100-moddani ro'yxat chiqib ko'rsatdingiz hozir. Ya'ni e'tiboringizni bir narsaga qaratishingizni xohlardimki, ya'ni isbot bo'lmasa, ya'ni bu talab asoslar berilmasa, bu javobgarlikka tortilishi kerak degan, ya'ni shunaqa narsa bor edi. To'g'rimi? Qatnashdingizmi? Xo'p. Men bu savolga qaytamiz. Da'vogar ishonchli vakili xalq ta'limi tizimiga hech qanaqa murojaat bo'lmagan deputatlik davrida deydi. Kim Xorliq o'zida 2019 yil 5 sentyabr kuni hurmatli sudya mana ko'rishingiz mumkin. Xorliq o'zida 2019 yil 5 sentyabr kunida xalq ta'limi deputat Kabul Do'stov bizga 2 kundan buyon ro'mol masalasida yuzlab murojaatlar bo'lmoqda. Xalq ta'limi, Ichki ishlar vazirligi, prokuratura bu nima degan gap degan da'vo bilan biz matbuotga chiqdik va o'sha vaqtdagi adashmasam Temur Qambarov degan anaqalar bor edi, o'shasi zaminda bor edi. Zamin ministrga chiqib shaxsan o'zim gaplashganman. Ya'ni bular fuqarolarimizni, xalqimizni konstitutsion huquqlarini toptaydigan 666-chi qarorni chiqardi va bevosita bular konstitutsion fuqarolarimizni konstitutsion huquqini toptalishini targ'ibotchilari bo'ldi. Bu millatga xiyonat birinchisi, ya'ni konstitutsion huquqiga xiyonat xalqimizni. Ya'ni bunga siz javobingizni oldingizmi bilmayman. Bu 1 yildan oshiqroq, 1.5 yil oldingi holat mana ijtimoiy tarmoqlarda bu turibdi, matbuotda chop qilingan. Xo'p. Endi ya'ni isbot talab qilinsa, ya'ni o'sha tegishli qonunchiligimizda tegishli 100-moddasiga asosan isbot talab qilinishi kerak bo'ladigan bo'lsa, xo'p. Hurmatli sudya, sizdan iltimos qilaman, bitta narsani ko'rsatish xohlardimki, sizga ya'ni shunga ishonch komil qilishingiz uchun, ya'ni asosim endi shuncha. Yo'q, mikrofon yo'q-ku. Hurmatli sudya, jinoiy ish qo'zg'alganligi haqida ismi, familiyasini, adresini aytmaymiz.
88 ta maktab ustidan rahbarlar ustidan jinoiy ish qo'zg'alyapti va bittasi ularni ya'ni bevosita yana bir odamni ya'ni e'tiroz bildiraman muzokaraga o'tgandan keyin bu masala bo'yicha ehtiyot chorasi qo'llanildi. Buni ko'rdingizmi? Qabul. Muzokara bo'lishi ham mumkin emas. Iltimos qilaman, hurmatli studiya, menga fikrim to'liq tushuntirib berishni ta'minlab bersangiz, so'zim bo'lmasdan. Ya'ni 88-ta bitta tumanning 88-ta maktabida mana jinoyat ishini o'zingiz ko'rdingiz. 88-ta rahbardan ko'proq xodimni jinoiy javobgarlikka tortilgan. Ya'ni toifa qalbakilashtirish bo'yicha 800dan oshiq o'qituvchilik toifasi qalbakilashtirilgan. Bu mana sizga taqdim qilingan 400ta hujjatdan bu bittasi. Hozir mana buni sizga mana taqdim qilishim mumkin. Oldin emas, buning ichida bor. Sizga taqdim qilmagan qilganman, lekin bular o'rganib chiqmagan, siz ham bilmayman. Qaragansizmi yo'qmi? Xo'p. Ikkinchi masala, hurmatli studiya. Xo'sh. O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi va Xalq ta'limi vazirligini ustidan o'tkazilgan moliya nazorati haqida sizga ba'zi bir ko'rsatkichlar aytaman. Bu ham internet saytlarida turibdi. Hisob palatasini saytiga kirsangiz ham adashmasam bor. Saytlari ham bor mana. Xo'p. Xalq ta'limi vazirligi tizimi tashkilotlari tomonidan jami 192 milliard so'mlik moliyaviy xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan deyaptida. Aytayaptiki, bu kamchiliklar deyapti. Noqonuniy o'zlashtirish, ortiqcha to'lov va o'g'irliklar natijasida talon-toroj qilingan deb. Bu nima deydi, bayonot beryapti Hisob palatasi. Ikkinchi bu dalilim, argumentim sizga. Va uchinchisini Moliya vazirligi o'zi beryaptiki, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi, ya'ni budjet tashkilotlari ustidan o'tkazilgan moliya nazoratida 2000dan oshiq budjet tashkilotlari tekshirilyapti-da va eng ko'p talon-toroj davlat mulkini talon-toroj qilishi xalq ta'limida ajratilyapti va 2019 va 2020 yillarida qiyosiy tahliliga ko'ra 2019-yilgidan 2020 yilda 2.5 barobar davlat mulkini talon-toroj qilishi aniqlangan. Bu xiyonat emasmi? Xalqqa, davlatga, millatga pulga xiyonat emasmi? Bu uchinchi argument. O'ylayman, bu narsalar sizlarga kifoya qiladi. Ya'ni argumentim mana uchta hujjatda turibdi va bularda amalda xalqimizning konstitutsion huquqini oyoq osti qilganligida qanaqadir inson huquq normalariga to'g'ri kelmaydigan qaror qabul qildi va buni bevosita targ'ibotchisi bo'lgan va bu targ'ibotni hali ham davom etayotgan qizlarimizni, bolalarimizni, maktab o'quvchilarimizni konstitutsion huquqini ro'mol deb, poypoq deb, sochi deb buzib toptalayotganlarni targ'ibotchisi mana shularni o'zi. Bu ham xalqimga bo'lgan, millatimga bo'lgan xiyonat deb qabul qilaman bu narsani va buni hamma ko'rib turibdi va rad qilolmaydi. Xo'sh, shunga o'xshagan mana hujjatlarim, agar savollaringiz bo'lsa, yana eshitishim mumkin. Hurmatli xotiba yetkazib berasiz. Suddan so'raysiz. Suddan bu da'vo arizasini bekor qilishingiz kerak. Rad qilishingiz. Chunki men asosini berdim, ya'ni bular da'vosi asossiz. Mana chetga qo'ysam bo'ladi. Assalomu alaykum, muhtaram sud ishchilar. Hozir da'vogar va javobgar fikrlarini qismay eshitdik. Bugun o'zi da'vogarga bir 2-3 ta savollarni to'plab kelgandik. So'rashga imkoniyatimiz bo'lmay qoldi. Shuning uchun holat bo'yicha qisqa-qisqa har bitta yo'nalish bo'yicha to'xtab o'tmoqchiman. Qo'limizda da'vo arizasi turibdi. Birinchi betida bu da'vo arizasi birinchi o'rinda da'vogar tomonidan yozilgan. Lekin da'vogar tomonidan shu ariza yozilganda da'vogar o'zini tashkiliy huquqiy shaklini hozirgi kunda biladimi, bilmaydimi degan savol chiqib qoladi. Chunki da'vogar o'zi korxonami, tashkilotmi, muassasami, o'zi qanaqa shakldaligini statistika organlariga kirib turib bir og'iz e'tibor qaratadigan bo'lsa, bu yerda da'vo arizasini tegida nima deb yozganliklarini boshqatdan o'rganib chiqishlar kerak edi. Birinchi masala.
İkinci mesele. Otken sud mahkemesinde ekspertlerge soru verildi. Ekspertlerge soru verildi. Aytingchi edi. Davogar tomonidan savol berildi. Xoin, haromxo'r, qo'rqoq, tupoy, muttaham, poraxo'r degan fikrlarni qanaqa fikrlar degan baho berishdi işte. Lekin ben birorta bitta hujjatda tupoy degan jumlani ishlatganligini eshitmadim. Ekspertiza xulosasi deb aytayotgan o'sha bayonnomani qayerda? Bu davogarning o'zi bu jumlani o'ziga nisbatan nimaga ishlatyaptimi? Davogarning vakillari o'zlariga nisbatan bu cümleyi yerine demek işlet yaptım ama hayır olmaz. Çünkü bu cümle hiç hayırlı yok. Aynısı tupoy diyen cümle. Yani ekspertten soruyoruz. Tupoy diyen cümleyi kayırdan aldıyız. Bu kanaka cümleydi böyle. Lekin tupoy diyen cümle müracaatlı özde yok bu. Sen tupoysan diyen cümle yok. O şefaletken kısmı itibar karacı soruyorum. Hakikaten hazır gününde yurtbaşımız tamamından Uzbekistan Respublikası'nda korrupsiyaya karşı kuraş tizimini yeniden takamurlaştırır. Çorra tadbirleri doğrusundaki farmağını asası. Kiyinki yıllarda memleketimizde korrupsiyaya karşı kuraş sahasında muhim taşkili hukuki islahatlar amelge aşırıya. Bunu hemen tamamlamışız. Bunda soru yok. Ahali hukuki angı, hukuki madeniyatını aşırışkaya, cemiyette korrupsiyaya murasas, münasebette şekillendiriş, ki yönlendirilgen tizim çoraları mükemmel görülüyor. Kününün günü bazı, basıçlı basıçlı. Hiç kanıka, yani prosent hesabı da cüdeye yukarılıp getirdiğimiz, hemmeden şu nersi talep yapılıyor. Bu nersi korkturmuş. Hiç inkar etmedi bu nersi. Hemmemizi, maksadımız, cemiyetimiz, yerdeki rojdanışı yıkaratırken. Her bir şahsı. Şu talepası da hatta alın var filmini. Yani, bir de soğanım vardı oraya. Bana hazır günde hat talimi vazirligi ham 2019-2020 yillardagi korrupsiyaga karşı kuraş davlat dasturiga kiritilgan. Bu ham qo'yib bermoqchi bo'lgan savollardan bittasi edi. Davlat dasturiga kiritilgan. Buni hech inkor eta olmaydi. Demak, korrupsiyaga karşı kuraş davlat dasturiga kiritilgandan keyin birinchi o'rinda do'st tomonidan Qobiljon tomonidan shaxsiy subyektiv fikr va taklif yo'nalishida murojaat qilindi. Şu taklif yönelişte kılınken müracaatı, özü, halk talim vazirliği örgendi mi? Asıl bir bakçı. Ah, bunlar müzikse örgendişme gerek yok az. Dost da bana, yürüdük ve sonuç haklarının müracaatları doğrusu kanunu asarsan, her bir şahsı özü, müracaat kılınkenler ki taklifle veriyor. O taklif örgendirlik, yaşlayelik, bu yaşlaşma meselesi bu içindir. Kanı. Birinci yolunda halk talim vazirliği örgeniş gereğiydi. Qobiljon do'stov keling, mashinani yetibsiz. Qayerda nima muammolarimiz bor? O'sha muammolaringizni menga keltirib bering, o'sha muammolarni yechaylik birdaniga. Rahmat sizga. Ikkinchi yo'nalish. Qobil do'stov tomonidan qilingan murojaat bo'yicha ma'lumotlarni oldingi sudda ham sudga taqdim qildik. Mana hozirgi kunda Qobil do'stov tomonidan yana sudga hujjat taqdim qilinyapti. Qonun talabiga asosan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining sud amaliyotida fuqaro va tashkilotlarning sha'ni, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish haqidagi qonunlarni qo'llash to'g'risidagi 92-19-iyun kundagi 5-sonli qarorining 11-qismi B bandiga muvofiq Qobiljon do'stov tomonidan qilingan murojaatlar haqiqatga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Birinchi o'rinda sudga hujjatlarni taqdim qilishdan oldin da'vogar shu ma'lumotlar haqiqatda to'g'ri kelish yoki kelishmas, kelish yoki kelmasligini birinchi navbatda o'zi o'rganish kerakdi. Ana o'rganib turib, undan keyin sudga murojaat qilish kerakdi. Bundan tashqari, mayli o'sha paytda Qobiljon do'stov tomonidan qilingan murojaatni o'rganmagan kerak. 400'dan ortak malumat, 400'dan ortak otken sütte ettiler. 400'dan ortak malumatlarını sütke takdim kılayakmadım ben. Değil mi? O şey 400'dan ortak malumatlarını kilip alıp örgendiler mi onlar? Birinci savaşlar, bir bakçıydılar. 400'dan ortak malumat diye çare kurun değil mi? O şey 400'dan ortak malumatlarını takdiri ne mi buldu? Bunu örgenme gerek mi? Bunu örgenmezsen tabii fazla günce davanı kolla kuvvetleyemiz diye yaptılar. Agar da buni haqiqatda holatni haqqoniyligini o'rganmagan bo'lsa-da, nima sababdan haqiqatga
to'g'ri kim edi deb aytayapti. Do'st tomonidan bildirilgan murojaatda do'st yolg'on gapirdi deb aytayapti. Haqiqatda to'g'ri kim edi deb aytayapti. Hamma asosi bormi birinchi o'rinda? Undan tashqari amaldagi qonunlarga asosan ishdagi kamchiliklarni tanqid qiluvchi haqiqatga to'g'ri keladigan ma'lumotlarga shan, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini oyoq osti qiluvchi, obro'ni to'kuvchi ma'lumotlar hisoblanmaydi deb ko'rsatib o'tilgan, aniq ko'rsatib o'tilgan bu narsa. Amaldagi qonun hujjatimizga asosan. Ya'ni haqiqatga to'g'ri keluvchi ma'lumotlar. Demak, haqiqatga to'g'ri keluvchi ma'lumotlarni nimaga xalq ta'limi vazirligi o'rganmaydi bu narsani? Hamma xursand bo'lishmaydimi bu narsadan olishganda ma'lumotlarni? Endi yana keyingisi do'st tomonidan berilgan subyektiv fikrlarni hozirgi kunda baholash imkoniyati yo'q. Shaxsning huquqiy fikrlarini baholash imkoniyati yo'qligi xalqaro huquq normalari bilan ham o'z tasdig'ini topgan. Bu murojaatni birinchi navbatda Xalq ta'limi vazirligi haqqoniyligini o'sha vazirlikni tegishli mansabdor shaxslar haqqoniyligini tekshirishi lozim. Tekshirib, do'st tomonidan berilgan 10 ta ma'lumot yoki 20 ta ma'lumotdan 9 tasi noto'g'ri, 1 tasi to'g'ri. Chegarani aniqlab olish kerak edi. Chegarani aniqlab olgandan keyingina bu ma'lumotlarga haqqoniy ma'lumotlar deb aytardik. Endi demak, savol tug'iladi bu yerda. Tekshirish, o'rganish o'tkazdingizmi? Javob bo'ladi, yo'q. Do'st tomonidan berilgan ma'lumotlar bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazib, butun respublika bo'yicha o'rgandingizmi? Yo'q, o'rganmadim. O'rganmagan bo'lsangiz, tekshiruv o'tkazdingizmi? O'tkazmadim degan savol bo'ladi. Buni natijasini unaqada qanaqa baholadingiz deydigan, chunki ana bir shaxsni javobgarlikka tortishimiz uchun natijasini baholashimiz kerak. Natijasini baholaganimiz natija nima bo'lib chiqadi? Natija nol bo'lib chiqadi. Ertaga shu do'st Qobiljon tomonidan qilingan murojaatlarni o'rganganimizda bu bergan ma'lumotlar hammasi to'g'ri bo'lib chiqadigan bo'lsa, unda nima bo'ladi? Bundan tashqari, to'g'ri, hozirgi kunda advokatlar davlat tashkilotlarida ham huquqshunos sifatida faoliyat yuritishiga ruxsat berilgan. To'g'ri, hozirgi kunda ko'p hamkasblarimiz davlat organlarida huquqshunos sifatida ishlab kelyapti. Yo'l ochildi. Chunki advokatlarga ham yurt boshimiz tomonidan yo'lni shunaqa ochib berdilar. Hozir ishlayotgan malakali mutaxassislarimiz hamma joyda. O'sha xalq ta'limida ham bor, 1-2 yil oldin mana o'zim ham Maksim Gorkiy ko'chib borishgan, mana o'zim ham xalq ta'limiga taklif qilishgan, birinchi qavatda qanaqa yangi tashkilot ochilayotgan, shirka kelgan deb turib. Davlat tashkilotlari bizni ham qilishyapti. Mayli, lekin bu birinchi o'rinda biz huquqshunoslar o'sha har bitta holatni o'zini o'rganishimiz kerak. Bu yerda bir narsani ko'ryapman, Xalq ta'limi vazirligi do'st tomonidan berilgan shaxsiy fikrlarni o'rganishni umuman xohlamayapti. Demak, bular hozirgi kunda xalq ta'limini o'rniga xalq ta'limiga qilingan murojaatlarni xalq ta'limi o'zi bajarmasdan turib sudga olib bersin-da, sud o'rgansin-da, keyin ularga javob bersin. Faqatgina hamma narsani sudga ber. Sudga berishdan oldin birinchi o'rinda o'zingiz o'rganishmaydimi? Yoki bu nima o'zimizni ko'rsatishimiz, jamiyatimizga e'tibor qaratayotganimiz, jamiyatga salkin o'zimizni ko'rsatish hisoblanadi bu narsa. Agarda xalq ta'limi bu ma'lumotlarni yoki bu xalq tomonidan xalq ta'limiga berilgan ma'lumotlarni o'rganishning nima qizig'i yo'q chunki. Ayniqsa xalq ta'limi. Qizig'i bo'lganda edi shu paytgacha kelib o'rgangan bo'lardi. Bundan tashqari yana bitta narsani e'tibor qaratishingizni so'rayman. Da'vo arizasi kiritilgan bo'lib turib, da'vo arizasini hech kim kengaytirishga va o'sha aytilgan jumlalarni kengaytirishga va toraytirishga hech kim haqqi yo'q. Da'vo arizasini aytilyapti, rad etilsin deyapti. Demak, hozirgi kunda Qobil Do'stov bergan ma'lumotlari hech qanaqa o'rganilmasdan turib, Qobil Do'stov tomonidan rad etilishi kerak ekan. Ertaga agar Qobil Do'stov tomonidan berilgan to'g'ri ishlar ma'lumotlar agarda to'g'ri bo'lib chiqadigan bo'lsa,
ertaga buni natijasida xalq ta'limi vazirligi ham rad etib beradi boshqatdan? Yo'q biz adashamiz. Yo'qki, haqiqatda qobil do'stim rad etib bersinlar. Bo'ldi, bugungi kunda men korrupsiyani oldini olish maqsadida boshqa takliflar bermayman degan rad etib bersinlar. O'sha holatlarga ham sal qisman e'tiborga olishimiz kerak-da. Hurmatli studiya, hurmatli advokatlar, hozirlar gapirdi. Hozir kunda mana yana da'vo arizasiga qaytaman. Da'vo arizasi o'zida. Da'vo arizasi bo'yicha har bitta bo'limi, har bitta jumlasiga nisbatan e'tibor qaratib chiqdim. Ya'ni bu yerda ma'lumotlar berilyapti. Qarshini maktablarni ko'ringlar. Qarshini maktablarni ko'ringlar. Surxondaryoni maktablarni ko'ringlar. Samarqanddagi ayrim maktablarni ko'ringlar. Temuzlar bilan suhbat bilan jarayotganda screenshotdan bir narsada ma'lumotlar keltirib olib kelib bergan. Ularga ham juda aytayapman, hech kim inobatga olmayapti, so'rayapti deyaptilar. Ana o'sha ma'lumotlarni sekin olaylik birdaniga. Ana o'sha ma'lumotlarni olib turib o'rganaylik. Ey bundan tashqari, men o'g'limni maktabga bu narsa aro partasiyo yoki bir aro hammaga muhtoj, issiq bo'lmagan shu holatdagi maktablarga to'g'ri aytyaptilar. Siz bunaqa holat bo'ladigan shu maktabga bermang deb aytyaptilar. Endi xalq ta'limi vazirligi da'vo arizasi kiritayapti-da, shu gaplari amalda ish oshiryapmiz-ku, bu gaplari bizga ta'sir qilib ketdi degan ma'noda da'vo kiritayapti. Fakt bor-ku. Ey bundan tashqari bu da'vo arizasida biror bir fikr aytol da'vo arizasiga umuman qo'shilmayman endi da'vo arizasiga. Da'vo arizasida berilganda birinchi o'rinda haqiqatda da'voni talablarini asoslab berishni so'rayapti. Ya'ni uch moddani aytayaptilar-da, o'zlarining rad javoblarini keltirib bersinlar deyapti. Men keltirib berishim uchun mana birinchi bergan ma'lumotlarni siz o'rganing, xalq ta'limi vazirligi, ana undan keyin so'rash mumkin. Xo'p. Yana da'voga hozirgi paytda o'zlarini muzokara nutqlarida ekspertiza o'tkazishga asos yo'qdi deyapti. To'g'ri aytibdi. Ekspertiza o'tkazish uchun asos yo'qdi. U ekspertiza o'tkazish uchun kerak ham yo'q edi. Chunki bu ma'lumotlarni o'zlari birinchi o'rinda xalq ta'limi vazirligi o'zlari o'rganishlari kerak edi. Haqiqiy holat to'g'ri keladimi, kelmaydimi? O'zlari o'rganib turib, o'zlari o'rganganlaridan keyin kelib sudga chiqishlari kerak edi. Chunki sudga chiqishi o'zi asosan noto'g'ri birinchi o'rinda. Undan tashqari yana aytayapti, o'z fikriga ega bo'lishi va obro'-e'tiborimni hurmat qilishi lozim deyaptilar. To'g'ri, obro'-e'tiborlarni hurmat qilishi lozim. Lekin bu ma'lumotlar ularga mazkur. Hozirgi kunda mana yana boshda aytayapman, xoin degan jumlani mazkur do'st tomonidan o'sha boshdan oxirigacha ko'radigan bo'lsa ishlatilmagan. Ertaga savol bo'ladi. Bu xoin degan so'z do'st ishlatmagan ekan, boshqasi ishlatmagan ekan. Nimaga siz nimaga ishlatyapsiz? Xalq ta'limi vazirligiga kimga nisbatan ishlatyapsiz? Yo'q bu narsa. Sen palovchisan, xoinsan degan yoki sen tupoysan degan gapni ishlatyapsiz. Bu narsa ishlatmagan, tupoyga nisbatan aytyapsiz. Ana o'shaning uchun har bitta bildirayotgan hujjatimizni birinchi hujjat rasmiylashtirayotganda huquqshunosimizni protsessual taraflariga birinchi navbatda e'tibor qaratishimiz lozim. Bundan tashqari ish hujjatlarida 700 mingta shaxsning manfaatlari yuzasidan ish yuritayapman deyapti. 700 mingta ishonchnoma yo'q ish hujjatlarida. Kechirib so'rab bildim. Bundan tashqari har bir shaxsim meni o'zimda ishlovchi o'qituvchi va murabbiylarimni bo'yicha men javobgarman dedi. Men javobgarman deyishlari uchun birinchi o'rinda bu narsagacha vakolat olib kelishlari lozim edi. Ya'ni ishonchli vakil men javobgarman deyishidan oldin ertaga o'sha ishonchli vakillar biror bir joyda jinoiy harakat yoki noqonuniy harakat qilinadigan bo'lsa, Xalq ta'limi vazirligi o'sha paytda o'z xodimi uchun moddiy javobgarlikni o'z zimmasiga oladimi? Olmaydi. O'zingiz uchun o'zingiz javob bering.
Hadi gidelim. Oziz için oziz cevap vereyim diyenler gibi İşançta onlardan böyle hükümetli gelişkisiyle ilgisi lazımdı da böyleydi bana amca. Bari yani bu şahsi fikirlerim doğru hazır günde muammalar var. Amelde aşırı yaptı. Birinci devlette dost tamamından kırılgen müracaatı örgenilmegen sud himoya yoki ayblov tarafida bo'lmaydi. Sud bilamiz xolis o'rtada ikki tarafın manfaatlarini maqsadini ko'zlamaydi. Sud faqatgina haqiqat tarafida bo'ladi. Birinchi navbatda hozir xalq ta'limini vazirligini o'zi da'voni asoslantirib berish kerak. Xalq ta'limini o'zi da'vo arizasini yozayotganda haqiqatan u korxona muassasasi yuk tashkilotligini o'zi birinchi o'rinda o'zi bilmaydi, mana shu fikr bo'yicha. Da'voni bureaukratik suv. Tashkilotni hozir bu yerda tashkilotning shon va qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risida da'vo ariz kiritilyapti. Bu adashmasam bu xalq ta'limi vazirligi muassasasi. Yalnız ki cevap verin diye kendine de bu o zaman siz fikirleriniz yetip oldunuz. O zaman fikirim ettim. Yapın bunu ne yapayım olsun. Fikirim şu. Rahmat. Salamu aleyküm. Hürmetli arkadaşlar. Hürmetli arkadaşlar. Ana bugün biz Halk Tarım Vazirliği'nin Bağlı Dost Fikir Nispatan Kırtırken Dava Rizisi Boyunca Sud Meclisi'ne yakın arkadaşlar. Sıkılmaz. Ana Halkas'ın fikirleri kolda kuvvetleyemem. Ve özümden hoşumca konuşmaya çalışmam ki Özbekistan Respublikası Konstitüsü'nün 29. maddesinde her kim fikirler, söz ve ekvat erkinliği hukuki yege. Her kim özü istegen akvalıkı izler, alış ve bir farklılış hukuki yege. Amaldaki konstitüsü tüzümüne karşı paratılgan akvalık ve kanundan belirlengen başka şekillerler bundan müstesna olacak. Şimdi bana bir vasıta Kabul Dursuz müracatıyla et organizasyon olsak, avalı Kabul Dursuz bu video müracatı altında bir şahsi manfaat ve başkanımla sözü etkini yok. Şu video müracatı altında milletimiz, vatanımız, şu her durumumuzda bir ertege bir yakışı bozulan degen manfaatı bir video müracatı bir yolu yaptı da bunu halk tarzı lazımlığı bozuge bir ne diyeyim, bir hak aratı bir sol yaptı. Şimdi bana İngilizce kontekstten alınken bir hain, bitti sözü alıp fakat vurgunu uşangı verdi yaptı. Vaholan ki bana hankasına mektup ettiler. Şu video müracatında video müracatı boyunca deliller yoktu noktada. Deliller sıfatı girdirilgen 88 nefer aynen halk talimi tizimden çıkanlar direktörlerinin genisbeten cinayet cevabiyatı karşı boyunca sürdüğün hükmü kanunun küçüğü kırdı. Bu ispat, bu aynen şu halk talim tüzümünden çıkandı bana. Kadımda. Şimdi bana ekspert klasası fikir edilmişsak. Biz bana uçan sefer hazır davalar ayetiyatlar ki gözleri çatırıp gözleri attıldı. Ekspertize klasası kaynanır. Avala ekspertize klasası bundan, Bratislava konularında bundan doğru kemiydi. Bayanlarla emez, ekspert klasasından çıkandı. Onda yurtkızılgan joyz. Cinayet cevabiyatı kursu ogohlandırış. Kırsal motoru çizgen. Hala olursa. Biz bilmiyiz bu klasa vergen ekspertlerde kanunla belirlenen sertifikatı var yok ki yok gibi bilmesin. Bana bildik yok. Şimdi yana var şu karakterimiz etkilerin ekspertiz ve klasasının 9'da şahs tamamına imzalan etti. Bakalım ki bu ayrımların umuma dahli yok. Bu fikrem vermediğini prosta diye kardeş ki kol koyup tuldur koyardı. Şu 9'dan fakat 5'te ekspert sözlerine bir şart vergen. Sözlerine bir şart vergen de bu cümle kızı bittesi Yusuf'a karşı buna verirdi. Kulası. Fakat 4'tesi bu hakaret sonuna mıydı derdi. Lekin akı geçirme. Ne bakıyordu? Kulası da şu hakaretliydi. Bir bakım derdi de bana mesela ad diyordu. Bir sadar okulabiyen olsak bir sayıda 30'nin başkanı. Törge bir kaç on yutgen? Acaba 3'ge 2 yan değil mi? Törge burada, klası da bu nubat digen, hakarat digen, başlık digen, digen cümleleri işletildi. Yani fikrimce bu nubanın ekspertler klasasını makbul devrinde kısallar bu miydi? Devrinler makbulü gavayı, oliyi sütleyen muharrarları hem var.
Endi shu da'voni to'liq rad qilishingizni so'rayman. Rahmat. Sud, hurmatli prokuror, ushbu protsess ishtirokchilari. Mana bugun biz O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining tashkilotni shani qadr-qimmati va ishchilik obro'yini himoya qilish maqsadida qabul qilingan nisbatan kiritilgan da'vo arizasi yuzasidan sud tergovini tugatib, sud muzokara qismiga o'tdik. Ushbu holat yuzasidan mana himoya vositasiga qabul do'stov hamda hamkasblarimiz to'liq o'z fikrlarini bildirib o'tdilar. Bu holat bilan takrorlamasdan bular tomonidan e'tibor qilinmagan holat yuzasidan gapirmoqchiman. Avvalambor da'vogar da'vo arizasini kiritgan vaqtda da'vo arizasi yuzasidan, ya'ni kimning shaxsan kimning sha'ni, qadr-qimmati, ishchanlik obro'iga qay darajada putur yetdi. Sud majlisi davrida shu holatlarga aniqlik kiritib isbotlab berish kerak edi. Bu holat yuzasidan har qanday bergan savolimiz ochiq qoldi. Chunki buni isbotlash iloji yo'q. Bitta guvohimiz keldilar, sizni qay darajada sizni ishchanlik obro'ingizga putur yetdi degan savolimizga deyarli javob bermadilar. Bu holat bo'yicha aniq bir tushuncha bera olmadilar. Shuningdek, fuqarolik ishi yuzasidan berilgan da'vo arizasida ham bu holatni isbotlovchi birorta dalil taqdim qilinmagan. Ya'ni Qobil Do'stov mana shu chiqishidan keyin birorta bir vazirlik xodimi kasal bo'lib qoldimi yoki ish tashlash bo'ldimi, boshqa holatlar bo'ldimi, bu holat yuzasidan birorta birda na da'vo arizasida, na sud protsessida isbotlab bera olishmadi. Bundan tashqari, Fuqarolik protsessual kodeksida ekspert tomonidan beriladigan xulosa haqiqiy xulosa tarzida qilinishi kerak edi. Fuqarolik protsessual kodeksida bayonnoma degan terminning o'zi yo'q. Ya'ni dalil sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ekspertlar bayonnomasi degan terminning o'zi yo'q. Keyin qolaversa mana da'vogarimiz tomonidan aytayotgandilar, bular ekspertiza talab qildi, kechirasiz. Lingvistik ekspertiza prokurori taklifi bilan bo'ldi. Biz faqat prokuror tomonidan keltirilgan iltimosnoma yuzasida o'zimizni fikrimizni bildirdik xolos. Agarda lingvistik ekspertiza qonunga zid ravishda o'tkazilgan bo'lsa, lingvistik ekspertiza o'tkazish davrida aynan shu yerda qatnashgan yuristlarimiz qonun talablarini bilmaydigan bo'lsa, bu zaifimiz emas. Albatta, uning uchun o'zi kerakli darajada o'sha ekspertizani o'tkazgan boshqa xodimlar javob beruvladi. Mana, hurmatli sud, sizning qo'lingizda ekspertiza tomonidan yuborilgan hujjatlar bor. Mana, ekspertimiz kecha jinoyat javobgarligi haqida ogohlantirildi. Agarda ogohlantirilgan bo'lganda, bu to'g'risidagi hujjatni taqdim qilgan bo'ladi. Jinoyat ish hujjatlarida yo'q, fuqarolik ish hujjatlarida yo'q. Shuningdek, qay tartibda o'tkazilganligi, kim tomonidan, qanday tartibda, nechinchi raqamli buyruq bilan bular ekspertiza o'tkazilganligi, bu to'g'risida ham bironta hujjat yo'q. Demak, bu O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumini dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qarori talablariga asosan nomaqbul dalil, bundan fuqarolik ish bo'yicha dalil sifatida foydalanib bo'lmaydi. Endi shu bilan birgalikda sud protsessi davrida mana Qobil Do'stov tomonidan prokurorimizga nisbatan ishonchsizlik bildirilgan edi, lekin bu holat sud tomonidan ochiq qoldirildi. Bu holatda ham o'zingiz maslahat uyida munosabat bildirasiz. Va so'zimni yakunida Qobil Do'stov hamkasblarimiz mana tomonidan bildirilgan barcha fikrlarga to'liq qo'shilgan holatda da'vo arizasini to'liqligicha rad qilishingizni so'rayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Raisi yetuvchi, sud jarayoni ishtirokchilari, mana ochiq sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar do'stov Qobilga nisbatan
tashkilotning shani, qadr-qimmat va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'voingizni ko'rib chiqib, ishni ko'rishni yakunlamoqdamiz. Mana hozir da'vogar murojaatlar vakillaridan eshitdik. Shu bilan birga, men ham javobgar tomonidan ijtimoiy tarmoqda qilgan video murojaatda gapirilgan gaplarning holatlarining mazmun mohiyati, ularning qonuniylik nuqtai nazaridan qisqa to'xtalib o'tmoqchiman. Şu dava arizada keltirgan hollardan birisi bu korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimi bor. Bunu biz isloq qilmadik. 40 yildan buyon bir xil odamlar attestatsiyadan o'tkazadi yoki keladi, pulini soqqasini olib ketadi. O'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan. Bu tomonlarning fikrlarini eshitdik. Buni muhokamada degan javobgar tomonidan keltirgan vajlari umumiy bo'lib, bu degani bu O'zbekiston xalq tizimida ta'lim tizimidagi xodimlarning attestatsiyadan o'tkazilishi korrupsiyaga aylangani, ularning barchasi jinoyatchi degani, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi va poraxo'rlik jinoyatini sodir etgan shaxslar qaysi bir soha vakili bo'lmasin, belgilangan tartibda fuqaro tomonidan berilgan ariza va boshqa asoslarga ko'ra fuqaro olganligi tasdiqlangan taqdirda ushbu mansabdor shaxs yoki uning sheriklariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Jinoyat protsessual kodeksi kodeksi talablariga ko'ra tergov harakati olib boriladi, natijasiga ko'ra sudga yuboriladi va sud ko'rib chiqilgan nisbatan ayb tasdiqlangan taqdirda hukm chiqaradi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 26 moddasida jinoyat sodir etganlikda ayblanayotgan har bir shaxsning ishi sudda qonuniy tartibda oshkora ko'rib chiqilib, uning aybi aniqlanmaguncha u aybdor hisoblanmaydi. Shuningdek, Konstitutsiyaning 48 moddasida fuqarolar konstitutsiya va qonunlarga rioya etishga, boshqa kishilarning huquqlarini, erkinliklarini, shani va qadr-qimmatlarini hurmat qilishga majbur deb ko'rsatilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 23 moddasida aybsizlik prezumpsiyasi qonun talabi mavjud. Faqat sud organi shaxsni jinoyat sodir etganlikda ayblash va jazo tayinlash jazosidan ozod qilish, ayblov yoki oqlov huquqi chiqarish huquqiga ega. Javobgar do'st esa butun bir jamoani korrupsiyaga botgan tizim pulini oladi ketadi. Odamlarni qiynagani kelgan deb asossiz o'ta og'ir hisoblangan poraxo'rlik jinoyatini sodir etganlar. Vaholanki har bir xalq ta'limi tizimida ishlayotgan o'qituvchi va ustozlarning oila a'zolari, ularning yaqinlari va qarindoshlari bor. Bu ayblovlar ularni ham qadr-qimmatiga, ularning ham shonini kamsitishga qaratilgan deb hisoblayman. Ikkinchi masala bu millat maktabini qaranglar. Bolalarimizni qaranglar, qarshini qaranglar, qamashini qaranglar, boshqa bir Surxondaryoni, Samarqandni qaranglar. Bolalarimiz morxonada o'qiyapti-ku, sizlar nima qilyapsizlar? Javobgar do'stim tomonidan bu murojaat o'ziga yarasha chaqirib, bu nafaqat xalq ta'lim organlariga nisbatan, balki ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan o'qituvchilarning ota-onalari, yaqinlari, aka-ukalarining e'tiboriga butun xalqqa qaratilgan chaqiriq. Hammamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin ta'lim tizimini isloq qilishda ishlar olib borildi. Ayniqsa bu sohaga respublikamizda oxirgi yillarda juda katta e'tibor berilib, yangi maktablar qurildi, qayta ta'mirlandi va bu ishlar keng ko'lamda olib borilmoqda. Bu sohada davlatimiz byudjeti tomonidan katta mablag'lar ajratilmoqda. Ta'lim tizimini yangi bosqichga olib chiqishda katta ishlar olib borilmoqda. Sohaga oid qonun va qarorlar qabul qilinmoqda. Javobgar do'stim esa bu sohada amalga oshirayotgan ulkan ishlarni ko'rmayaptimi, bilmayaptimi? Bo'lyapti. Uchinchisida, ya'ni ertaga bilinglar, senlar xoinlar safida qolasizlar. Shuncha ham muntaham qo'rqoq bo'lasizlarmi deb o'ziga yarasha jahl bilan murojaat qilishi do'stim tomonidan, xalq tomonidan norozilik namoyishlarini o'tkazishni xohlaganman. Tinchlik buzishmi, osoyishtalikni buzishmi? Xalqimizni va butun dunyo xalqlari boshida tushgan koronavirus kasalga avj olgan, respublikamizda qator cheklovlar e'lon qilingan davrda ertaga biringlar, senlar xoinlar safida qolasizlar, shuncha ham muttaham qo'rqoq bo'lasizlarmi kabi bu chaqiriqlarni qanday tushunish mumkin? Buning oqibatida nimalar yuz berishi mumkin? Javobgar tushunib yetganmi? Xoinlarni aniqlash va ularni jinoiy javobgarlikka tortish tartibi qonunlarimizda, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 152 moddasida ko'rsatib o'tilgan. Javobgar yana sud davomida berilgan savollarda o'zini bu holat, bu gapirgan gapini oqlash maqsadida buyuk bobomiz Abdulla Avoniy tomonidan aytilgan deb sudda chaqirish ko'rindi. Vaholanki Abdulla Avoniy bobomiz bunday xoinlik so'zini ishlatmagan, bunday haqoratli so'z aytmaganini hamma biladi.
Ama yaptırdığımız ki, eğer buranın bir şahs köçede ikinci şahsı karata hain, harabur, müddehim bir haberle gen, yok ki tuhuma kılgın takdirde, o adam albette uzun cevabını verirdi. Bu kadarını aitken şahs kaltaklanadı, yok ki kuzu bu kadarı. Dördüncü mesele bu, video müracaatı bayan kılgın. Ben babalarımla bu Uzbekistan'da talim alışını umumen istemeyim. Çünkü bu tizim işten çıkan, çırıp bulgen, şunun için sizler ki hem masara diyemeyim ben. Eğer tizim uz vermediyken olsa, bolalarını bir doğutmayayım ben. Doğru, bu halde cevap ver, haklısa, hakikaten okusuz okusması bir ürün şahsa uzun işi. Haklısa, Avrupa'da bu halde Amerika'da doğutlar. Lekin, cevap ver, dostu, farzanlarının Uzbekistan'da okutması gibi başkalar ki, hem şunu masara veremediyken çakırdı. Buna halk talimlerinin adımlar ki, var ki bütün Uzbekistan halkının itibar getirdikten çakırdı. Çünkü bu ödeme müracaatını kurken, o işten adli fukarı buladı mı? Ya ki ziyari fukarlarımızda talim tizimi hiç şanslı kaybetti, o kadar. Cevabı dostu bütün bir tizimde işleyirken 700 milyon artır, yani adli okutuştan tartır, talim, vazirgeçe bulgen, halk, talim, vazirgeçe kadınlarına kalıp ki dair asasız hakaratla sözlerine ayetişke, Respublik Hüzdeki maktablarını harap akbal gibi ayetişke, halkı müracaat kılıp, bolalarını Uzbekistan'da okutması ki davet etişke, Bromber pedagogik derecede ilimli olayı bulmaya şans bulatır. Respublikamızda bu sahadaki tanıdığı okutuş gerekliliği kasıp adımlarının barçasını karşısızlık ayırlaşırken içtiği içtimai tarmalarda hafı morar atılırken hafı yok edildi olayı. Cevabı dostu, ozu bana organik, şahsına organik sözcüler ayırdı. Ozu şahsı kim, deputatını, vazırımı, bloggerımı, Dr. Volman Seher, Türkiye'nin kurduğunda içtimai ve sadi sahalarına amalga uçuratken işlerini takip edilirken ruhsat İtirgen kanuni faaliyet yürütürken devlet yok ki non-devlet idare masası taşıyor kadını yok. Jurnalistin grammar gazet yok ki jurnal kadını yok. Yok bildi ki bu Uzbekistan Respublikası parası. Bana hazır Maya Tomandan ayıttı ki 400'dan artık hücretler taktım kıldı. Dalınlar taktım kıldı. Lekin onu eğer şimdi dalınları taktım kıldı olsa bu, bunu şey, talim vazirliği, halk talim vazirliği hoş vakti verilmegenliği korundurdu. Bundan taşkarı, dostu bozu şunday hakkı yiyken, bunu kanselerası var mı, bunu kanalası registratı bu hakkı verilmeyen, hakkı verilmeyen. Bunda vakalatları yiyemez ki. Bunu tam itibar izgen, alışın sorayım. Sırtta cevap var, bozu bana şahsını bilgimizi bırak, kuruluş, katta bir kuruluş kampanyası, rahbar yıkarına erkenliğine. Bilemiz, cevap tamamen kuşa, hakken şahslar, Xorazlardan kelib chiqib, shunday bir qurilish kompaniyasi biror-bir maktab bor, o'sha paxsadan qurilgan maktabni tuzatib berdimi, remont berdimi, ta'mirlab berdimi, g'ishini almashtirdimi. Bu ham sudga agar taqdim qilganmiz, bu uchun do'stga rahmat aytgan bo'lardim. Har bir sud jarayonida taraflar da'vogarmi yoki javobgar o'z dalillarini keltirishi va sud tomonidan bu dalillar baholanadi. Uzbekistan Respublikası Cina Korun Prasal Kodisi'nin 71. maddesi de taraflarının talepleri ve itirazlarını asaslayan yani, halatların mavcudluğunu yok ki mavcud yemezliğini sorduğun kanunu belgelenken tarifte anklaşka asas bulacağın farkındayı faktik malumat ve işte bu farkındayı üçün ahemet gibi bulacağın başka halatlar tarih bu içe delik sorulan. Her bir taraf uzun talepleri ve itirazlarını asas bir kursatken holatlarini isbotlashi kerak. 74-chi moddada qonun bo'yicha muayyan isbotlash vositalari bilan tasdiqlanishi shart bo'lgan ishning holatlari boshqa hech qanday isbotlash vositalari bilan tasdiqlanishi mumkin emasligi belgilandi. Sud tomonidan tayinlangan lingvistik ekspertizasida ham u O'zbekiston xulosasida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'lim vazirligi rahbariyatining ishchanlik obrazga putur yetkazuvchi mazmundagi murojaat ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Hammaga ma'lumki o'tkazilgan sud jarayoni davomida javobgar do'st tomonidan da'vo qaroridan inkor etuvchi biron bir asosli dalil taqdim eta olmadi deb hisoblaydi. Yuqoridagilarga yuqoridagilardan va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi preliminar 1992 yil 19 iyun kunidagi sud amaliyotida fuqarolar tashkilotlarining sha'ni, qadr-qimmat va ishchanlik obro'sini himoya qilish haqidagi qonunlarni qo'llash to'g'risidagi qaror talablaridan kelib chiqib O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar do'st qabulida nisbatan tashkilotning sha'ni,
qadr qimmati va ishchilik o'g'risligini qilish to'g'risidagi da'vo arizasini qanoatlantirishingizni so'rayman. Prokurorga yetkazgan bor. Nimasi qimmatisi de? Talim vazirligi yopilgani yo'q. O'z ishlab turibdi. Qozon 6 gacha kechib, kechqurunga 9 gacha ishlaymiz. Biror marta murojaat kelib tushdimi? Yana bitta narsaga ahamiyatli joyi bor. Bu yerda jinoyatlar haqida xabarlamalar deb aytishyapti-da, korrupsiya holatlari, poraxo'rlik holatlari bo'yicha yozilgan deyshyapti. Bu jinoyat kodeksida bizda aniq belgilab qo'yilgan. Agar shu jinoyat to'g'risidagi ma'lumot bo'la turib, uni o'rnatilgan tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim qilinmagan bo'lsa, unda mazkur dalillar yoki yashirgan yoki mazkur jinoyatga sherik sifatida baholanishi mumkin. Bu narsani yana bir marta huquqiy baho berib, inobatga olishni so'rayman. Endi 666-sonli qaror qabul qilib, xiyonat bo'lgan kim degan gapni gapiryapti. 666-sonli qaror kimnikiligini yana to'liq aytaylik, vazirlar mahkamasining 2018 yildagi 666-sonli qarori. Bu vazirlar mahkamasi huzuri prostitutsiya kishi emas, bunda huquq bo'ladi. Adliya vazirligi huquq ekspertizasini o'tkazadi. Manfaatdor vazirlik idoralari bilan kelishiladi. Vazirlar mahkamasi ko'rib chiqqandan keyin qabul qilinadi. Keyin bu konstitutsiyaga qarshi degan narsalarni inobatga olib, bu yerdagi to'g'risidagi qonun bor, o'shanga muvofiq
ko'rish kerak. Hozir bu masalada to'xtash niyatim yo'q, xohishim ham yo'q, chunki bu noto'g'ri ayblov deb hisoblanadi. Endi ekspertlar haqida mana og'iz to'qib gapiryapti-da. Mana 9 tadan 5 ta ekspert gap nima? 5 tasi ekspert deydi-da. Bu yerda men bitta lingvist ko'rdim-da. Mana shu bayonnoma. Shuning uchun hozir yana ekspertizaga qaytish o'zi noto'g'ri deb hisoblayman. Nima uchun bizlar murojaatni qabul qilishni bizni to'lab berishimiz kerak-da? Postlarni yoki yuboratgan masalasini u video murojaat qilib chiqardi. Bu odamni mana shaxsiy manfaati bo'lib, shaxsiy manfaatni ko'zlamagan deb aytadilar-da, advokat. Qanaqasiga shaxsiy manfaatni ko'zlamagan bo'ladi, agar o'rnatilgan taqdirda murojaatni bizga yetkazmagan bo'lsa, faqat ommaviy axborot vositalariga chiqib olib, mana anaqa ekan deb odamlarni ko'zini oldida tizimga nisbatan beobro'sizlantirish siyosatini amalga oshirayotgan. Biz bu aniq shaxsiy manfaat sifatida qabul qilinishini xohlaymiz. Moliyaviy kamchiliklar haqida gapirdi. Mana hisob palatasi hamda xalq ta'limi vazirligi o'zlari urg'u berib o'tdilar. Xalq ta'limi vazirligi hamda hisob palatasining hamkorligida tashkil etilgan ichki nazorat hamda audit xizmati xodimlari tomonidan tekshirish o'tkazilgan 2020 yil fevral, yanvar, fevral oylarida nima uchun qilingan? G'alaba ko'tarilmoqchi. Kelinglar bir ko'raylik, haqiqatan pastdagi muammolar nima degani ko'raylik deb hisob palatasi bilan birgalikda borib, bizning auditorlarimiz o'zi o'rgangandi. Mana shu ko'rsatgan mana bu 88 ta o'qituvchi toifa sertifikatlarini qalbakilashtirgan degan masalani o'zini bizga topganmiz. Bu narsani hech kim esdan chiqarmasin kerak-da. Xalq ta'limi vazirligi topgan bu narsani. Xalq ta'limi vazirligi topib o'rnatilgan taqdirda bosh prokuraturaga, prokuratura organlariga yana boshqa huquq muhofaza qiluvchi organlarga berildi. O'shani asosida jinoyat ishlari ochilib, mana tasdiqlangan ekan. Bu bizning harakatimiz. Nima uchun bizning o'zimiz qilayotgan harakatimiz uchun biz yana xoin bo'lishimiz kerak? Nima uchun yana biz qoraqov bo'lishimiz kerak? Bu narsani yana bir marta inobatga olishni so'rayman. Yoki prokuraturaning xodimi emasmi? Hozir men qo'limdagi faktni berdim. Xo'p, agar sizga yana kerak bo'lsa, hurmatli prokuror, mana bu Navoiy viloyatidan kelgan turli tashkilotlardan har xil Yo, men taqdim qilyapman faktlarimni. Meni gapirtiring iltimos. Navoiy viloyatidan
kelgan anaqalar, ya'ni o'sha sud ishlari jarimaga tortilishi umuman rahbarlar tomonidan ko'rsatilgan bu ishlar. Xo'sh. Ya'ni biz qarshini qaranglar, qamashini qaranglar degan gapimga hurmatli sudya boya berish ismidan chiqdi. Bu audio va video tasmalari o'qituvchilardan pul talab qilishi, nima deydi, yig'imlar, kraska, maktab remonti, attestatsiya, mana buni video va audiosi bu yerda joylangan va bu hujjatlar elektron variantda ham bu yerda bor. Hurmatli prokuror, yaxshilab qarasangiz, mana bu yerda holatlarni ko'rasiz, buni sizga taqdim qilaman. Bu maktab Samarqand viloyatida. Bu bitta Navoiy emas, mana Samarqand viloyatini ham sizga taqdim qilaman. Mana ko'rishingiz mumkin. Hurmatli anaqalar, buni ko'rishingiz mumkin mana. Men siz sudingiz bo'lmadi, iltimos qilaman. Xo'p, bunisi hurmatli sudya, hurmatli prokuror Xorazm viloyatidan jinoiy ishlar, turli holatlarda, epizodlarda bu yerda ko'rishingiz mumkin. Va mana bunisi Buxoro viloyatidan va sizlarga dissertiga 600 hozir sizga aniqlik beraman. Xo'sh. 607 nafar o'qituvchi nomidan nomlanib kelgan. Menga murojaat tushgan sababi Sherzod Shermatovga yo'llangan murojaatlar birontasi ko'rib chiqilmagan mana bularning anaqasidan va bular majbur bo'lib menga yuboryaptiki, buni chiqarib aytib bering deb 607 ta o'qituvchi menga murojaat qilyapti. Ana bu sizlarga desert. Agar yana agar shunday anaqa bo'lsa, agar mavoda shunday ham kam bo'lsa, mana qolganlardan sizga tashib ketaman. Bu yerda hurmatli sudya, hurmatli prokuror e'tibor beringlar. Bu ma'lumotlar sizga oldin turistdan ma'lumot taqdim qildim-ku. Ana o'sha turistdan ma'lumotdan tashqari Buxoro, Samarqand, Xorazm va Andijon viloyatidan kelgan informatsiyalar. Ya'ni 4 ta 5 ta oblastdan yana keldi. Ya'ni bu ishga qo'shimcha qo'shishingizlar mumkin. Mana hammasi sizlarga. Marhamat, oldin urganinglar, ya'ni men shunda iltimos qilaman, oldin urgansinda, undan keyin asos yo'q bo'lsa. Replika hozir. Kollegamiz replika qildilar. Musulmon avvalan bor. Chunki bu yerda jurnalimiz faqat bir kishi narsa to'g'risida ketyapti. Xoin, qaramqo'r, qo'rqoq, tupoy, muttaham, poraxo'r. Kechagi holat bo'yicha aytildiki, faqat tupoy bo'yicha aytildi. Ya'ni ekspertiza xulosasini ochib qaraydigan bo'lsak, biror bitta joyda tupoy degan jumla ishlatilmagan. O'shaning uchun kollega, replikangizga javob shu. Chunki bu narsa muhokama qilinmagan narsani, muhokama qilinmagan narsadan ekspertga tupoy kimga ishlatildi, men bilmadim, siz qayerda ko'rgandingiz. Bu tupoysan degan narsani men o'zim ko'rmadim. Agar tupoysan deb aytilgan gap bo'lganda edi, bu narsani ekspert aniqlagan bo'lardi. Men o'zini bayonnomasida endi yangicha yana talqinda bayonnomasida uni ko'rsatgan bo'lardi. Birinchi savolingizga javob shu. Ikkinchisi, hujjatlarni o'rganish masalasi birinchi o'rinda Xalq ta'limi vazirligining vakolatiga kiradi. Qobil do'st isbotlab berish kerak emas bu narsa. Qobil do'st bu o'zi isbotlab berish kerakdi. Xalq ta'limi vazirligi o'rganish kerak bu narsa. Uchinchi ishonchnoma masalasini aytyapsiz. Ishonchnoma masalasi bo'lgandan keyin ustafini ko'ring deyapsiz. Har bir xo'jalik yurituvchi subyektni faoliyat turi, vazifasi, huquq majburiyatlari, tugatish tartibi ustafda ko'rsatilgan. Shundan tashqari direktorning vakolatlari ham ko'rsatilgan. Direktor o'zini jamiyatini, o'zini o'sha muassasasi nomidan mustaqil ish yuritayotganda ishonchnomasi yurishi vakolatiga ega. Rahbar o'sha muassasani nomidan ish yuritayotganda vakolatiga ega, ishonchnomasi. Lekin o'zini xodimiga nisbatan ish yuritayotgan paytda ishonchnoma talab qilinishi shart. Qonun talab. Bundan keyin aytyapsiz, mana hozirgi paytda
prokuror tomonidan ham aytib o'tildi. Bu talablar shaxsni obro' e'tiboriga, tashkilotning obro' e'tiboriga salbiy ta'sir qiladi, tushiradi. Bu demak, bayonnoma bilan o'z tasdig'ini topdim. Bundan tashqari da'vat degan jumlani ishlatildi hozir. O'sha buni aytgan gaplari, hozir mustaqil aytgan gaplari agar da'vat sifatida qaraldi deydi. Bu qaysi ekspertiza xulosasimiz bilan o'z tasdig'ini topgan? Buni doiraga kiritishimiz kerak. Bu da'vat bo'lsa. Shundan keyin fikr berishim mumkin. Yana boshqa tarafga qaytaraman. Sud da'vogar yoki javobgar manfaatlarini ko'zlamaydi. Sud faqatgina haqiqatni qo'llab-quvvatlaydi. Birinchi navbat. Bu yerda qonun bitta. Sudya, prokuror, advokat, huquqshunos to'rt tarafimiz qonunni bir xil o'qiymiz. Hujjatga bir xil yondashamiz. Ikki xil talqin qila olmaymiz. Ikki xil talqin qilishimiz uchun ikkita qonunni o'qishimiz kerak birinchi navbat. Hozirgi paytda yana aytadigan bo'lsam, do'st tomonidan mana 400 ta edi, unga yana 600 ta qo'shildi, 1000 ta bo'ldi. Shu 1000 ta xulosasini sud yana hozir holatga e'tibor qaratsangiz, da'vogar tomonidan bu hujjatlar bilan o'rganib chiqishi o'zi istamaydi. Qobil do'st tomonidan berilgan hujjatlarni o'rganish bo'lmasdimi deb o'ylayman. Uni faqatgina sud o'rganib chiqish kerak. Ya'ni shu 1000 ta murojaat bilan ham yana bizga bermadini, bizga kelmadi. Endi nima shu murojaatni eshitgan ekamiz? Adashmasam 6 oydan da'vo arizasi kiritilganiga qancha bo'lgan ekan? Avgust bo'ladigan bo'lsa 3-4 oydan beri bu murojaat chiqqandan beri da'vo arizasini yozib o'rganguncha 6 oy o'tgandi. 6 oydan beri shu narsa bilan ovora bo'libdi xalq ta'limi vazirligi. Shuni 6 oydan beri yurgandan ko'ra birinchi navbatda Qobil Do'stovga Qamashi, Qarshi, qaysi hudud bo'yicha oydinlik kiritish maqsadida shu hujjatlarni taqdim qiling deb turib bittagina xat chiqarib yuborganda bu masala yopilgan bo'ladi. Sudgacha yetib kelmagan bo'ladi bu birinchi o'rinda. Chunki bu narsa operativ hal bo'lingan bo'ladi. O'sha paytda o'zida. Shuning uchun ma'lumki hozirgi kundacha da'voni asoslab berish qonun talabi to'g'ri. Lekin da'voni asoslab berish uchun 400 tanga yana 600 ta qo'shildi. 1000 ta bo'ldi. Endi bu 1000 tani birinchi o'rinda o'rganish sudga vakolat emas. Prokuror, qaysi soha bo'yicha prokuror o'zlarining qonun yo'nalishlari bo'lishi mumkin. Lekin bu ishda manfaatdor birinchi o'rinda xalq ta'limi vazirligi. Hozir xalq ta'limi vazirligi o'zining manfaatdorlik ishini tashqarida qoldiryapmiz-da, sudya bilan prokurorga yuklab qo'yapmiz, hammasini ko'rib bering deb. Unaqada hozirgi kunda murojaatni qilish nima keragi bor? Shaxsiy fikr. Ruxsat berasizmi? Ko'piklar ichidan chiqib fikr bildirsak, chunki mana xalq ta'limi vazirligining yuristlari mana og'izlarini ko'pirtirib dedilar. Endi to'g'ri qay darajada ko'pik bor bilmadim, mana bildirishadi. Hamkasbimizni bildirgan munosabatlari yuzasidan, ya'ni Xalq ta'limi vazirligi tomonidan berilgan ishonchnoma hamma uchun yetadi degan. Endi o savol javob berish bu yo'l bilan aniqlik kiritish imkoniyati yo'q. Lekin har bitta viloyat, tuman shahar maktablari, viloyatlar o'zini alohida yuridik manzili, o'zini alohida bankda shoti, ustav fondi, shular bo'yicha ular alohida yuridik shaxs. Alohida to'g'ri, lekin Xalq ta'limi vazirligining bo'ysunuvidagi. Bu degani alohida yuridik shaxslar, marhamat, o'shalar nomidan ishonchnomani olib kelsinlar, ular nomidan haq huquqlarini himoya qilsinlar. Keyingi masalalar. Biz da'vo arizasini kiritdik. Da'vo arizasi yuzasidan ayb yo'qligini isbotlash javobgarlik vazifasi. Yo'q, men da'vo arizasini kiritishimdan oldim. Men qay darajada shundan zarar ko'rdim? Qobil do'stim mana chiqish qildi. Xo'p, men qay darajada zarar ko'rdim? Ishchilarim ish tashlab ketdimi? Yo birontasi kasal bo'lib, banizada yotib qoldimi? Yoki boshqa bir og'ir oqibatlar keldimi? Men shu darajada sudgacha chiqib majbur qiladigan holat. O'sha narsani ko'rsatsin-da mana, mana shu oqibatida biz shunaqa zarar ko'rdik, mana bu holat kelib chiqdi. O'shaning uchun raddiya bildirsin desin. Yoki tuhmat qilgan bo'lsa, birinchi navbatda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga asosan ma'muriy javobgarlikka tortilsin-da,
Ben de hürmetli sud, memuri sud, memuri cevapkarlık korusu kodeksiga asosan, memuri sud tomonidan bunaqa jazoga tortildi. Endi bizga shu holat yuzasidan raddiya bildirsin. Chunki buni xalqimiz kutyapti. Deb to'g'ridan-to'g'ri sudga murojaat qilsa, u asosli bo'ladi. Hurmatli sud, har qanday holatda men da'vo arizasini rad qilishingizni so'rayman. Agar boshqa rezolyutsiya bo'lsa, oxirini Hamma mana gapirdi hozir oxirgi javoblar amakim qilgan ishlarini gapirdi. Lekin bular hammasi hujjatlar elektron tarzda olinganligi balki yo'q taqdim qilinganlar. Bu sub agar haqiqatan shunaqa vatandoshlarning guruhida inson bo'lsa, o'shani hammasi ko'tarib olib, mana vazir oldiga manzur tashab xatma rasman o'zim rejistrasiya qildirmaydi. Bu sub bo'lsa bu oddiy fuqaro bu qaysi bir tashkilot rahbari emas yoki bu jurnalist yoki bloger emas. O'zi boshida aytdi. Buni registratsiya qilishga har bir hujjat registratsiya qilinib, unga nisbatan tegishli tartibda prokuraturami, sudmi, ichki ishlar bo'limi yoki qaysidir vazirlik bo'limi o'z shug'ullangan vakolatli idora bor, organ bor. O'shanga murojaat qilsa, bu ma'qul bo'ladi. Undan keyin mana shu holatga vazirlikni vakil aytdiki, bu o'zimizni oldin ko'rilgan choralarimizni yig'ib olib kelganmiz, deyapti. Shuning uchun sud shu dalillarni muhokama qilganda qonun, ya'ni qonunlar to'g'risidagi kodeksdagi dalillarni o'rganishda yerdan tarbiyadan kelishib xulosa qilishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasi nomidan hal qiluv qarori. Da'vogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar Do'stov Qobul Ochilovichga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish haqidagi da'vo arizasi qanoatlantirilsin. Javobgar Do'stov Qobul Ochilovichning 2020-yil 24-iyun kuni internetning YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali video murojaatidagi ma'lumotlar haqiqatga to'g'ri kelmaydigan hamda O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining ishchanlik obro'siga putur yetkazadigan ma'lumotlar deb topilsin. Javobgar Do'stov Qobul Ochilovichning zimmasiga sudning mazkur hal qiluv qarori qonuniy kuchga kirgandan so'ng 3 kun muddat ichida internetning YouTube ijtimoiy tarmog'idagi o'z sahifasida 2020-yil 24-iyun kuni internetning YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali o'z sahifasida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi yuzasidan video murojaatdagi ma'lumotlarning noto'g'ri ekanligi haqida raddiya berish majburiyati yuklatildi. Javobgar Do'stov Qobul Ochilovichdan davlat foydasiga 223 ming so'm davlat boji undirilsin. Hal qiluv qaroridan norozi tomon 20 kunlik muddat ichida mazkur sud orqali fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat yoki protest keltirishga 6 oy ichida kassatsiya shikoyati yoki protest keltirishga haqli. Ish apellyatsiya yoki kassatsiya tartibida ko'rilmagan bo'lsa, hal qiluv qarori ustidan nazorat tartibida shikoyat qilinishi mumkin emas. Sud majlisi yopiq e'lon qilinadi. Demak, sud bunday fikrga kelishda albatta O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumiga hamda O'zbekiston Respublikasi qonunlariga tayangan holda shu qarorga keldi. Marhamat, 3 kun ichida kelsanglar qaror beraman. Tugadi. Ama buluyor. Ama yeter bu duruyor. Ama yeter bu duruyor. Bu tayyor. Birinchidan sud tugagani bilan biz juda ham xursandmiz. Juda ham ko'p cho'zilib ketdi. Xalq ta'limi vazirligi asosan nima uchun da'vo arizasi kiritganligini yana bir marta ta'kidlashimiz kerak. Biz tanqidga yoki takliflarga doim ochiqmiz. Hamma qiladigan ishimizni tanqidiy ko'z bilan ko'rib, bizani kamchiliklarni ko'rsatib tursa, biz albatta xursand bo'lamiz. Lekin shu bilan birgalikda hech qachon so'z erkinligini suiiste'mol qilmaslik kerak. So'z erkinligini doim doirasi bo'lgan. Birovlarni sha'ni qadr qimmati hamda butun o'sha 700 ming o'qituvchi ishlab turgan butun tizimga nisbatan bildiriladigan fikrlarni yaxshilab o'ylab, baribir haqorat ishlatish nojoiz deb hisoblaymiz. Endi albatta o'zimiz ham kamchiliklarimizni bilgan holda ishlamalga oshiramiz. Mana xabarlaringiz bor, yaqinda
prezidentimiz alohida farmon hamda alohida qaror qabul qildi. Xalq ta'limi vazirligi xalq ta'limi tizimini yanada rivojlantirish hamda butun tizimga boshqacha e'tibor qaratilganini isbot sifatida tasdiqlasa ham bo'ladi. Bundan tashqari hozir mana pedagogik xodimlar maqomi to'g'risidagi qonun ishlab chiqilyapti va bu har bitta pedagoglarimizni jamiyatdagi maqomini yana bir marta oshiradi hamda yana ham yaxshiroq turtki bo'ladi o'qituvchilar o'zini ustida ishlashga. Shuning uchun biz bu ishlarni doim davom ettiramiz. Tanqidga ochiq biz, lekin haqorat bo'lmasligi uchun yana bir marta ommaviy axborot vositalaridan ham shu narsani so'rab qolamiz. Biz doim konstruktiv dialog bilan gaplashishimiz kerak deb hisoblayman. Sud qaroridan xursandmiz. Qatan haqoratligini tasdiqlanganligi uchun ham sudga ham rahmat aytamiz. Bizda ham aniq obyektiv bildirilgan edi. İkisi tomonidan taqdim qilgan dalillar bo'ldi yoki guvohlar chaqirildi. Endi har bitta narsani huquqiy baho berish albatta sudyaning vakolatiga kiradi. Shuning uchun shunaqa qaror qabul qilindi deb o'ylaymiz. Biz ham hammamiz. Endi yana bitta savolni o'z-o'zini hozir aytdingizki, mana javobgar tomonidan taqdim etildi ba'zi hujjatlar, faktlar 400 dan 500 dan ortiq deyapti. Endi shuni o'rganish masalasi ham ko'riladimi o'zi nima? Mana sud jarayonida javobgar tomonidan aytildiki, to'p daj ko'rilmadi, qarab chiqilmadi. Biz kelib o'rgandik, rostini aytaman, o'rgandik. Bu yerda bitta ikkita kamchilik bor-da. Albatta biz o'rganamiz, sizga aytaylik. Bizda uje o'rganish amalga oshirilyapti, lekin ko'p murojaatlarni sanasi bekitilgan hamda kimdan kelganligi bekitilgan-da. Shuning uchun boshqa narsa, bu masala boshqa masala. Ayni shu narsa ko'riladimi? Bu narsa tekshiriladi. Endi bitta narsa inobatga olinadi. Har bitta mana misol uchun ba'zi murojaatlarni nimaga qaratilgani yoki aniq bitta faktni ko'rsatilmagan holatlari ham juda ko'p. Misol uchun mana unaqa poraxo'rlik amalga oshirilmoqda, mana unaqa joyda deb. Biz aniq faktlarimiz yo'q. Albatta bu bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Bu narsani tagiga yetamiz. Nima ekan haqiqatan masalalarni ko'ramiz. Bu albatta ko'p chiqiladi. Sud qaroridan rozimiz. Sud qaroridan albatta noroziman. Ajrimidan. Da. Xalqlar qaroridan noroziman, sababi hozir mana avvalo men hammaga rahmat aytaman, shu qo'llab-quvvatlab butun respublikadan, butun dunyoning hamma chetidan qo'llab, ijtimoiy tarmoqlarda meni qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarimizga va xalqimizga tashakkurimni izhor qilaman, xususan o'qituvchilarimizga, ta'lim tizimidagi sud qaroridan to'g'risini aytsam, umuman norozimiz. Hattoki mana advokatlarim bilan ham hozir suddan chiqib gaplashdik. Mana deputatlarimiz bor, Jahongir To'laganov. Ya'ni hammamiz bir ovozdan bu sud noxolis va adolatsiz bo'lganini xalqimiz Jem voqeasidan keyin ikkinchi ta'lim masalasida ham ko'rdi va buni Chirchiq kesimida isbotini topdi yana bir marta. Shuning uchun o'ylaymanki, biz bu kurashdan qaytmaymiz. Ya'ni bu narsani hurmatli advokatim izohini beradi. Ya'ni qanaqa tartibda biz yana anaqa harakatimiz, xatti-harakat amalga oshirishimizni to'g'rimi aka? Apellyatsiya beriladi. Endi biz albatta apellyatsiya tartibida murojaat qilamiz. Endi buni hali biz birinchi bosqich sudi hal qiluv qaror qabul qilgani bilan mag'lubiyat ikki qo'limizni ko'tarib tan olamiz degani emas. Hali apellyatsiya tartibi bor, oliy sud nazorat tartibi bor, oxirigacha boramiz. O'zi advokatlik intuitsiyasi bu kim qabul qilmasdan oldin qanaqa yo'q, to'g'risini aytganda biz tomonimizdan keltirilgan barcha dalillar haligi ekspertizani o'tkazish davridagi qonunbuzarliklar, bu holatda yuzasidan bizga taqdim qilgan dalillar bo'yicha sud bizni foydamizga chiqarsa kerak deb o'ylovdik. Oxirigacha shu fikr deydik. Balkim qarorimiz yechildi. Demak, o'sha mana shu qaror bilan, o'sha advokat sudya va prokurorga nisbatan ishonchsizlik yana bir marta isbotini topdi. Albatta, albatta o'sha men sudga nisbatan ishonchsizlik bildirgan vaqtimda o'sha bu narsaga amin bo'lib, ishonchsizlik bildirgandim. Prokurorimizni bergan mantiqsiz savollari misol uchun, ya'ni o'zini tizimiga o'zi qarshi savol berib, biz 100 dan ortiq hujjatlar taqdim qilganimizni, ya'ni u yerda prokuror va sud qaror ajrimlari, ya'ni respublikamiz turli joylarida kuzatilgan jinoiy holatlar haqida ko'rsatib turibmiz faktlarimizni va ularni rad qilib
bunaqa narsa bo'lmagan deb turibdi va maktablarda rasmlarini chetga hududlarimizdagi qishloqlarimizdagi maktablarda ahvollarini ko'rsatsam ham yana bu narsalarni prokurorda o'zi tan olmadi. Ya'ni bu taraf ikkinchi tarafni manfaati uchun xizmat qildi deb rostdan aytaman. Lekin yana bir narsani takrorlab qayd qilishim kerakki, bizning respublikamizda adolatli sudyalar va vijdonan ishlaydigan prokurorlar bor. Kam bo'lsa ham lekin bor. Ustozlarimiz bor, oliy sudda ishlaydigan, sud tizimida ishlaydigan, ya'ni yaxshi analitiklarimiz bor, ekspertlarimiz bor. Bu degani bitta ekspert yoki bitta prokuror yoki sudya bilan bu tizimga baho berish noto'g'ri. Chunki adolatli sudlarda misol uchun biz ko'rganmiz. Shuning uchun o'ylayman, ya'ni bu Chirchiqdagi sud noxolis. Buni biz oldindan faoliyatimda kuzatganman, deputatlik faoliyatimda ham o'sha hozirgacha o'shalar faoliyat olib boryapti, prokuror ham, sud ham. Ya'ni adolatsizliklarning ko'pini biz guvohi bo'lganmiz. Hurmatli deputatimiz ham bu narsalarni tasdiqladilar. Shuning uchun o'ylayman, noxolis va adolatsiz chiqarilgan sud bo'ldi bu. Yana bitta moment bordi. Shu bilan birga mana butun bir protsessi butun bir xalq kuzatib bor. Bunga asosiy bahoni xalq beradi. Sud majlisi davomida qabul qilingan sud tomonidan prokurorga nisbatan ishonchsizlik bildirib raddiya bildirilgan edi. Lekin sud tomonidan qonunda belgilangan tartibda taraflar fikrini eshitib, bu holat yuzasidan yakuniy xulosa e'lon qilinmadi. Bu holat birinchi bosqich sudining hal qiluv qarorini bekor bo'lishiga eng asosiy asoslardan bittasi. Munosabat bildirilmagani eng asosiy katta asoslardan bittasi. Sud jarayonlarini bizda ochiqligi bugungi kunda mana birinchi qadamlaridan deb bilaman. Chunki oldin kuzatmaganmiz bunaqa holatlarni. Bu o'zi bitta yutuq. Endi sudni chiqargan qaroriga keladigan bo'lsak, sud qarori bir taraflama chiqdi deb o'ylayman. Bundan oldingi intervyularda ham sud qarori chiqquncha o'zimizning fikrimizni aniq etmadik. Sababi endi ertaga boshqacha bir talqin qovurishmasin deb. Lekin bugun mana sud qarori chiqqandan keyin bir narsaga amin bo'ldik. Mani o'zimni shaxsiy o'ylovdimki, hech bo'lmasa bir neytralni xulosa chiqadi ikkita taraflama. DUSP ham bergan ma'lumotlarini o'rganib, vazirlikni ham, ta'lim vazirligini ham bergan ma'lumotlarini o'rganib, neytralni holatda chiqadi deb o'ylovdim, hech bo'lmasa. Qanaqa bo'lishi kerak sizningcha? Neytral qaror qanaqa bo'lishi kerak? Neytral qonun endi ikkita tomonni teng eshitib bergan o'zlarini faktlarini teng o'sha taqsimlash kerak. Qarorni o'sha haqiqatdan holatdan kelib chiqib chiqarish kerak. Mana mashina mana neytral holat hisoblanadi. Endi mana tumanlar aro sudda demak oddiyroq qilib aytganda qobil do'st ko'zdan viloyat miqyosida yoki oliy sud miqyosida uning tomoniga, uni foydasiga qaror chiqariladi degan fikr bor. Ishonasizmi? Endi qobil do'stni bergan hozir mana bir undan oldin eshitishimizcha sudda qatnashganda 400 ta murojaatlarni bergan, undan keyin bugun yana bir 607 ta murojaatlar beribdi. Endi bu o'sha viloyatda yoki yuqoridagi sud organlarida agar bu narsa ko'rilsa, men o'ylaymanki asosini topsa, o'sha ishlarni haqiqatdan o'rganilsa, bir do'st tarafdan taqdim etilgan hujjatlar o'rganilsa, qaror emas, buni o'zgaradi. Albatta o'zgaradi deb o'ylayman. Agar o'sha berilgan hujjatlarda asos bo'lsa, albatta o'zgaradi. Ha, uni o'rganish kerak edi deb o'ylayman. Rahmat, jonim aka. Sog' salomat bo'linglar.